کسته نمی‌سن. سعی ولی برسیم زیگم. با ما سپاسیم زا سلام علیکم برچه برچه گه نبته که مزبور برنش پادکست مزبور باید کنم مزدیگ. از ازبکستان ده فوتبال منشود سپورت سیگمنت ده نه فقط بلکه این دباستی ات که هم کس برام زم دائما برنش سعی سعی چقدر شرکت خرده شده. اگر ازیز کنکادر شو کلسیز کیم چقدر است برنش سعی؟ ازم شو خسم. من از شو مسو مدن زمار فت اشتهام پایتم گرچه باش مخرب بگم بازم هم لیکن یخش را کورس تو خلیش کرده دبتر جوراب جوراب آخره ازم چه سپت لی وقت بگم من ایل دز دیگه نام تاپ خود اینتریو عادی اینتریو یا پادکست مسو اینتریو لیکن شود داشتن زور تر لگنس است شو لر بوسه کرده بار برد مخش بگم یعنی اوش پایت یت دم سانه تعلنیان یت دن که از کیت که من مثلا رستم قایف بله صحبتی زه من از کی مدت کردم من حقیقتا نم ویرده بلمدم من بلگن آدم لرم من جاب داشتم اوت یخش بلگن آدم لرم من عثمان که بله نم یخش بلگن صحبت عثمان عزم بله عثمان که نه فوتبال بله هم نفستی لرم یخش بلگن کین از دیت تول کنده کیت کن سر کین از ماس شریعت خبر ماس بلگنیم پلیس بلگن چونکی توکه گنده که اسم دوستمانه که یخش بوده صحبت باشه صحبت داشت یخش بارش کرده یعنی اولا اوچون استالگین انترویو آلا دیمانم صحبت داشته یعنی بز ازمز چه اولا صحبت داشته چخرشمز ممکن لیکن اولا این ایس که آدم لباگن لگه اوچون درغه باگن لگه اوچون اولا انترویو آلا دیگن آدم لانه فرقی بار قوی برش کرده شبهت که چه چون چه اولا بلن یخش بگن یعنی مساخانه که بلن او تا یقل لگه مزوچون اون چه زورم چخمگن برای لحظه مختصر چرچه گنسرن. یو من مسافران که نمادیشین آلتان نبله با، اول من اوج آلتان نبلشیم. ارتباط بله پپ اوین بگم. شون چون کتولگان همه کتولگان نرسن. بطوری تیس کرد سبب چکن. خب اگر هر ولی که حاضر اینترویو آلش نباشه سیز دیلی یوتیوب گام اینستاگرام گام برنش چقدر دیگه اشته قهرمانیش کیم فوتبال عالم دم. کیم نه چقدر گام بلاردی صحبت کیم. اگر بردن فقط اینتریو آل می‌امسد داشت می‌سام اگر اینتریو آلش نباشد سیز اجتماع تر می‌گوشن. اشته برند چقدر مخشه بولیان صحبت داشیس؟ برند چن نستالژی معناسته. این رستوران جه بالاغت لیم استه رستوران یاب لش که تو رو که لاده من یاب لش اوزه قزق توی لاده اوزن آل می‌دانی که بچکب گین ریخ بولارد. چونکی باشکه چه تیپ ده؟ بله. نستاندارد. واقعا باشکه یوغون قصه. وزش نکرده تیپل کپر آیا کده که این مثالشون ارگان چکاردم مثالشون بختیار اشورماتف یاش دیگم ده من اسم ده این گازیت اوکیدیان این کتاب اوکیدیان فوتبالش لدنید چونکی اینتریوی کپ چکرده کوش پیدا اینتریو اون چه میچو آدم که میگیم فقط بابایان که لدیم پخته کردن شو پیدا بوده ارده اسکاره که لرده شدم تو ارده آدم که لدیم پیدا عرشنی که میفکر لرده شو بختیار اشور مطلب نیا پلشانم یعنی او این دو بطل باشکه تیپ دیگه بوده همه اویله گن آدم لانه اتمخش مسپنده مثل ارگین را بوده شو چون چونسه؟ چونسه طورسه ما اینترویو ده کنقه بولار که اندب تروب عوض چکرگم بولار برده قولم سبب اونه نیچه مدت فوتبال پلیس ده هم چخصیگم باشه چخصیگم یقین لگیمز برابر انترویو یول برمیده ده با قطر دیگه مسابقه دیم بله یوردیک بله کبچی بله دیم شد دیم آخر ده نوی بگن ایچگرن سورش چون انترویو قلمان دادم ده یوتوب که چه خاقلمده که اینده قردم آدم یقین باسه برگی یورسه هر دایم بومیده لیکن انترویو باشقه آلم ده و انترویو بلکم یا مساحانه که ده که ارتیت بنا پپ صحبت بوده یا کی جدی کوب نرسیدم بلیان لیم چون بلکه چکار ولش کنم حرکت کردم لیکن من ازم عموم من یخش اینتریو یار دو خصاب نمیم ازم بر آلدن دن فیفا لده چکان پایت من این فیفا لده مهمان لذور بولارده باشکلان کت نامله باشکلان خصابی که بولارده خیلی قلب طرب اون ده اش عوض دیم یا شیده هر شرکت لگیر شد خزر بیار شد راست کوب سال نرده بر جنجال لیم بگم باشکه بگم اون دو آدم کوب بولارد، آدم کوب بگن نکن، شو اونا کنارس دیالیو، شون چون باش تو چه، اوج اید سودی گوش بتر بلیم مسیم شناس بومیه. باریم. شون چون من از یخش باش تو چیم مس، من یه بار بیرون سیلیم سپورت کانال دیم، چیسم بازم چیکار کرستو؟
o'sha shedevr 14-chi hudud nima qilgan bo'lsam futbol plus chunki o'zim bilan yaxshiroqman. Keyin sherik sifatida ham yaxshi sharhlab, misol uchun o'zim sharhlaydigan sharhdan yaxshi sharh bo'lmaydi. Bunaqa tandemda. Tandemda. To'g'ri bir ikkita muvaffaqiyatli o'yinlar dahshat bo'lib ketgan. Misol uchun Davron bilan final Mbappe Messi uni yomon sharhlab bo'lmaydi. Keyin Eldor bilan tengqurimiz, Eldor bilan o'rtog'imiz. Natiy gaplashmaymiz xolosda. Shuning uchun bir-birimizga bemalol o'tib ketamiz. Lekin Eldor haqida gap ketsa, Quvayt bilan o'yinni eslamasin iloji yo'q, ikkalan tandemdagi. Qorli o'yin. Qorli o'yin. Shu nimaga shunaqa bo'lgan desa, bizni bir-birimizga haddimiz sig'adi. Bizni sharhlovchilik yetishmaydigan narsada shu misol hamma odobli xalqmiz-ku, misol ruslarda hanaki Vasiliy o'tgan yaqinda vafot etdi, hammasi Vasiya deb gapiryapti-da. Va boshida u cheklagan ekan sizlash. Bizda bunaqa bo'lmaydi, iloji yo'q. Va iloji bo'lmagandan keyin, sizlagandan keyin, ustoz degandan keyin baribir qanaqadir devor turaveradi. Misol uchun men kecha futbol plusdami, davlat aka haqida gapirib turibman. Davlat akani shaxsiyatlarini sharhlovchiliklaridan tepa deb bildim-da. Misol uchun ruslar shu narsani teskarisini aytadi-da. Sharhni tanqid qilishi mumkin. Men davlat akani boshqa tomondan boshqa afzalliklarini aytib turib, bunisini pastga urmagan holda aytaman-da. Ya'ni hammamizda bor bu narsa. Shuning uchun tandemda men o'ylashimcha bir-birimdan sal sansira oladigan odamlar, Bobur bilan ham yaxshi sharhlaganmiz. Ikki tushda sharhda umuman futbol bilan bo'lib ketgan, kulib boshqa qilib shu tomoni bor. Lekin yoshda bilan o'rgataman deb bir mana o'rgatadigan maslachenkalarga ham o'xshagan bir sharhlovchi ham emasman. Mana bunaqa, mana bunaqa deb turib, hali berib qo'yaman-da ko'pincha. Gapiraversin. Bizga bergan intervyuingizda ham aytgandingiz-ku, men hech bilan sharhlay olmayman. Yo birinchi planga o'tib ketaman, yo umuman jim bo'lib qolaman. Xo'p, ketdik. Bugun endi o'zbek futboliga aktual mavzular haqida gaplashamiz. Birinchi savolim yoki birinchi o'rtaga tashlagan mavzuim Sergey Katanisning sog'lig'i bilan bo'layotgan vaziyat va bu qanchalik xavfli yoki qanchalik xotirjam bo'lishimiz kerak. Sizni bu narsaga pozitsiyangiz va shu haqida boshlaymiz suhbatni. Endi men bir xil narsalarga bo'ladi-yu odam. Hamma har xil. Kimdir hamma narsani qamrab olib o'shanga munosabat bildirishga va munosabat bildirishdan oldin o'sha voqeani bilib olishga harakat qiladi. Menda unaqa odat yo'q-da. Bir xil narsalarda bilmay ham qo'yaveraman, munosabatim ham bo'lmaydi rostdan. Qiziqmay ham qo'yaverasiz. Ha, shunaqa narsalardan bittasi. Men misol kecha o'sha futbol plusda shu janjal bo'ldi rostda. Jamol Katani sog'lig'i haqida gapirdi. Men buni eshitib bo'luvdim. Bu voqeani boshqa joyda nima bo'lganini bilamiz. Ikkalamiz bor edik. Bu joyda endi hamma narsani ayta olmasdi u, o'zining fikrini bildirdi. Juda qattiq fikr bildirdi, eshitgan bo'lsanglar kerak. Eshitdik. Men shu fikrlarga misolchi qo'shilmayman ham yoki qarshi ham chiqmayman. Shunaqa holat bo'ladi-ku. Eshitib o'tiribman. Jamol shuni o'ylab yuradi. Rostdan gapiradi, misolchi aldanmaydi, boshqa qilmaydi. Menda u narsa yo'q. Sababi men o'zi ko'rgansizlar, 1-2 marta matbuot anjumaniga kirib qo'ygan bo'lsam, plus kirib qolaman, bo'ldi. Savolam bermayman. Ko'pincha tanqid qilishadi-yu matbuot anjumanidagi savollar juda jon sotdi. Dijal boshqa deyshadi. Men bu narsaga uchun qo'shilmayman, sababi Guardiolaga ham kecha savol berishyapti-da. Siz jurnalist bo'lishni orzu qilarmiz yoki futbolchimi? Endi bizda hech kim bunaqa darajada savol bermaganda hali. Lekin Guardiola jahli chiqib ketdi. Men sizlardan yaxshi yashayman-ku dedi. Quyushqondan chiqarish. Keyin boshqa maqsadga o'tishdi. Bu ham qanaqadir yo'l. Lekin men o'zi tabiatan bir boya aytdim, intervyuer bo'lmaganimcha jurnalist emasman deb o'ylayman unaqa. Davlatga rahmatli bilardilar pozitsiyalarni. Menga davrda ishlagan paytimiz intervyu olishga chiqarib olayotgan paytlarda xayrli qovuring dedilar, matn yozib qoling dedilar. Chunki uyatchanlik bor, tabiat ko'tarmaydi. Men o'zi yoqtirmayman bunchada. Shu narsani boshidan to'xtatganlar yaxshi ham bo'lgan. Keyin yaxshi ko'rgan ishimni qilib yurganim uchun keyinchalik ham bo'lmadi. Men stadion chetida Murod aka misol uchun shu yoshda ham yorib tashlaydi. Men hayron qolaman. Qatga borsalar, haqiqatan birinchi boranlar chin dildan ishlashlari, boshlarini xas qilaman. Men bunda chetdan qaraymanda qoyil deyman-da. Bizni ancha xalqchi kirib ketib qolibmiz bilan. Xalqchil odamlar-da. Bu xarakterga bog'liq deb o'ylayman. Bu yerda hech qanaqa kibr emas yoki kamtarlikam emas, o'zi inson tabiatida bor. Murod akalar o'zi misol uchun savdo ishida ham yurganliklari uchun xalq bilan hamda hamma bilan ham men
misol taksistlar bilan ketib tursam, o'shar ekan siz ha o'xshayman deyman, indamayman, oxirgacha o'shamisiz siz ha deyishim mumkin, tushib ketaveraman. Chunki yo'q unaqa kontakt, esdan chiqib ketib qoladi, boshqa narsa o'ylab turganman. Shuning uchun bu mavzu menga uncha qiziq tuyulmadi va xavfli ham emas deb o'ylayman. Sababi endi hammada har xil holat bo'ladi. Ham uni eshitdim, misol uchun ikkita o'yinda bo'lmadi, lekin ikkita o'yinda misol uchun oldingisida kafeda yutqizdik. Na, u bo'lsa ham yutqizardik deb o'ylayman o'sha kuni. Shunaqa kun edi. Chunki Eron bilan o'ynayverib, keyin 2-0 dan keyin ko'p ehtimol bilan tashlab yuborganini hisobiga ham bo'lgan deb o'ylayman. Keyingi 2-2 emas. Bari 1-0 ni Eron ushlashi mumkin edi. 1-0 da boshqacharoq munosabatda bo'ladi-ku. 2-0 eng yomon hisob deyshadi-ku, chiqib ketishdi. Ya'ni ruscha aytganda raslabuxa bo'ladi, xotirjamlikka berilib turib o'sha joyda kurash ushlab oladi nariga jamoa. Keyin o'ziga kela olmay qolishi mumkin. Eron bilan baribir o'sha voqea bo'lgan deb o'ylayman. Chunki Eron taniymiz, bilamiz. Albatta. Qatar bilan nima bo'lganini bilmayman, lekin g'alati Eron edi u joyda. Biz bilan tushunarli, biz qo'ymadik, pressing qildik, boshqa qildik, keyin Eldor chalatib tashladi, chaplay o'tib. Shuning uchun men juda xavf ko'rmayotibman va buni lekin mana misol uchun Jamol gapirsa, ayniqsa Bobur gapirsa, sizlar gapirsanglar, buni misol uchun qayg'urib, nimaga matbuotdan bitsa, men rost qabul qilaman. Chunki o'zim savol bermaganimdan keyin, o'zim kirib bunaqa narsalarga uncha o'ch bo'lmaganligim uchun bir hisobdor deb bilmayman o'zim oldimda. Uni ishi bo'lmas deyman-da o'zim uchun. Lekin har doim savol berib yuradigan odam rahmatli Brakmalagalar bo'lib endi anaqa darajasidan tepaga olib chiqib tashladilar. Chunki har doim shu chol odam kirib ko'rgansizlar, necha marta savollar berib, savollar ham bir falsafiy tepadagi Hasan Ali ota taxallusidan. Endi u odamga yarashadi. U odam misol uchun xuddi shu narsani aytsa, menda o'zi yo'q, tuyg'u yo'q, u yo'qda. Misol uchun kasal bo'lib qolgan, xudo shifo bersin deymiz, qaytsin deymiz. Endi juda ko'payib ketib qolsa, tabiiy hammani gapi bir xil. Endi bo'ldi. Menimcha kontraktida ham bo'lsa kerak, nechtadir o'yinni tark etish, boshqa qilish bu yoziladi, iloji yo'q. Futbolchida bo'ladimi? Murabbiyda ham bo'ladi. Endi murabbiy endi xavotirlisi shundaki, bu birinchisi emas-da, bu ikkinchisi. Yo, bildim. Lekin bu men uncha anaqa deb o'ylamayman. Misol Xavi yo'q, hozir Barselona o'sha akasini boshchiligida 5 ta o'yinni yutdi-da. Murabbiyning ishi maydonda foiz e'tibor bilan bir 20% bor-da, 80%ini baribir boshqa payt qiladi-da. O'sha payt agar qilib qo'yadigan bo'lsa, O'zbekiston endi 12 ta yutqiziqsiz keldi, to'g'rimi? Yo'q, natija emas-da bu. Qattanda buni kim inkor eta olmaydi. Sabablari bor-da, sabablari va so'nggi daqiqalarda. Kecha xuddi dasturda ham shunaqa gapirdim. O'yinga o'taylik dedim-da, o'yinga o'tadigan bo'lsak dedim. O'yinni ham tanqid qilish dedi. Men tanqid qiladigan joylar bor, lekin dedim, inkor ham qilib bo'lmaydigan joylar bor deb turib. Masalan, inkor qilmaydigan 3 ta narsa ayta olasizmi Katanis futbolidagi? Katanis futbolida misol uchun men aniq bilaman, raqamlarda agar statistiklar ko'tarib chiqadigan bo'lsa, shu 12 ta 15 ta o'yinida oldingi murabbiylar o'yindan ko'ra ko'proq zarbalar yo'llangan, aniq. XG masalasida bu boshqa narsa. O'shanda ham tanqid bo'ldi-da. Shomurod nechinchi daqiqada ochdik? Bu qanaqasi deb turilibdi, lekin o'sha daqiqagacha necha marta Shomurod gol ura olmadi, misol uchun. Necha marta yana boshqa futbolchilar ura oldi. Golga yetib bordik biz. Ha, murabbiyning ishi shu, lekin Gvardiola haqida gap ketganda, nima endi Foden bo'sh qolgan darvozani ura olmasa Gvardiola demasa ayb deymiz-ku. Endi buni ham shuni aytish kerak. Ya'ni bu uni oqlov masalasida emas. Ya'ni u faqatgina himoyani qurdi degan gap unchalik to'g'ri emas. Himoyani qurdi deganda o'zi himoya hech qachon haliga asos emas. Asos bo'ladi, lekin maqsad emas aniqroq. Himoyani yaxshilashdan maqsad hujum ko'proq bo'lishini ta'minlash uchun bo'ladi bu narsalar. Hamma kelib turib himoyadan boshlaydi-ku. Birdan Kuper ham shunaqa qilganda himoyaviy futbol himoya. Endi Kuperki bari eski futbol edi. Men o'ylashimcha Kuper shu paytgacha ham men misol o'zi bilan yurganman, o'zi bilan ishlaganman, lekin Katanis Kuperdan O'zbekiston terma jamoasi yaxshiroq deb bilaman. Kuchliroq, yaxshiroq variant. Keyin misol shunaqa avlodga kelib qoldik deb ham turishibdi-da. Shunaqa avlod chiroyli ko'rinaveradi, yaxshi o'ynab turganda zo'r avlod bo'ladi. Lekin xuddi shu avlod Abramov davrida ko'rdik-ku nima bo'ldi, yaqinda. Ming Abramov oldingi futbolni qoldik Saudiya Arabistonida. Abramov ming oldingi futbolni hurmat qilsak ham, natijalarni o'shanisini hurmat qilamiz, aytamiz va kelayotgan payti ham o'shani qumsadi odam, lekin u bo'lmadi va musiqa ichki muhitdan buzilib ketdi. Nima bo'lib ketdi? Shu narsalarni hammasini ko'rib turib, baribir
umumiy bahoda men keyin eng yana ikkinchi elementi men hech qachon bu qadar ko'p jarohatli bo'lganda bunaqa vaziyatdan chiqib ketadi deb o'ylamayman boshqalar. Chiqib ketdi-da. Juda murakkab vaziyat. Qiyin vaziyat edi. Biz bilmadik va hattoki Qatarga yutqazig'ni ham 7 ta o'yinchi umumiy boshdan boshlab turib ketgan strukturaga aloqador futbolchilar, asos futbolchilarni ketgani bo'lsa ham biz Qatarga yutishimiz kerak edi degan holatga olib keldi-da. Norozi bo'lib qoldik. Norozi bo'ldik-da. Norozi bo'lindimi? Demak, ish qilinayotganini bildiradi. Bu ikkinchisi baribir. Va endi bu Katanisi yutug'imiz. Katanis o'shanaqa davrga to'g'ri keldik. Endi haliga zo'r avlod kelganligi Katanisni yutug'i deb o'ylamayman. Bu boshqa murabbiy o'xshata olmasligan mumkin edi. Undan oldin aytdik. Balki yoshlar terma jamoasini orqadan printetning eshigini taqillatib kelishi ham sabab bo'lib turibdi-da. Dadil tarkib kelishi. Bu joyda Katanis aloqasi yo'q. Lekin Katanisga bu ko'p foyda beryapti. Chunki hozir juda ko'p futbolchilar shuning uchun ham balki vaziyatdan chiqib ketgandir o'zi. O'rniga tushirib, rotatsiyalar qilib alternativ borligi uchun. Ha, lekin men o'sha Realda shu yil kuzatilib turibdi, Liverpoolda kuzatilib turibdi. Men shu parallel dunyo futboli bilan bizani futbolda ham shu narsalarni, elementlarni ko'rish yaxshi-da. Yoqimli. Ha, agar shunga o'xshash narsa bir xil o'sha darajada bo'ladi. Shunda qanaq chiqib ketadi. Masalan, Sayfiyevni bu qanotga o'tkazishi va bu yoqda kim o'ynatib ko'rishi, hujumchida bitta men tushuna olmaganim boshida nima qilmoqchi bo'lgan, o'zimcha men ham hikmatli qadri bir narsa deb o'ylagandim. Osta O'runovni markaziy hujum. Ha, bo'lmadi. Uni endi aytish kerak. Bo'lmadi. Balkim boshqa narsani ko'zlaganda insight onda aytib ketdik. Oston bilan suhbatlashganimizda aytdikki, men yana 2 ta o'yin o'ynasam dedim. Stalgana bilan surishaman markaziy hujumda o'ynash bo'yicha. Menga ozgina vaqt yetmadi. Yo'q, bo'lishi mumkin. Men lekin men Ostonni tanqid qilmayman bu bilan. Misol uchun qaysi o'yinda Diyor Xolmatov pasi, Modrich pasi deb tashlashdi-ku. Nega o'sha pas Tailand bilan o'yin? Nimaga o'sha pas e'tirof etildi? Sababi Astrogmov gol urdi. Gol bilan tugadi-da. Gol lekin menimcha pasdan ko'ra Azizni harakati qiyin. Abrabotkasi, zarbasi. Messi bo'lib ketdi joyida-da. Lekin undan zo'r vaziyat Astrogmov xuddi o'zi bo'sh qolgan darvozani Qatar bilan ishg'ol eta olmagandagi pas u umuman ideal edi. Men kirib bordim-ku Oston chapda, men stadionda ko'rgandim. Tepasi shuna orqa tomon yorib kirdim. Yorib kirib shunda bo'sh qolgan darvoza o'sha gol bo'lsin edi. U golni kichim gapirmasdi. Pas oldingi pasni yopardi. Gol bo'lmadi. Bo'lmagandan keyin unutiladi. Bunaqa ishlarni zo'r qildi. Balkim shundan ko'zlangan maqsaddir. Hozir hujumchidan maqsadlar o'zgarib ketgani jahon futbolida. To'g'ri. Shuning uchun baribir ko'p ish qildi, tartibga tushirdi. Endi jurnalistlar bilan muomalasi, yana boshqa narsasi, bitta narsani aytaman menki, jurnalistlar bu xalqqa yuzi deymiz. Xalqqa yuzi deyishimiz kifoya qilmaydi, jurnalistlar tortib ham olishi kerak. O'zi jurnalist, shuning uchun jurnalist. Jurnalist majbur qilish kerak. Aytmaydiganini olib chiqish. Ha, o'zi shunaqa. Ya'ni bu joyda men ko'proq mutaxassislar emas, balkim shu olma pish og'zimga tushib bo'lmaydi-da. Bizni ko'pincha shunaqa kuzataman. Ne unaqa qilmaydi, nima intervyu kelmaydi, boshqa qilmaydi. Men ishonmayman, Yevropada shunaqa so'rab o'tirmaydi-da. To'g'ri. Talab tashiydi, olib keladi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. O'tkir Yusupov masalasida bir narsa aytib o'tib ketdik. Juda bir qiziq holat. O'tkir Yusupov men konkret kanalda o'sha Samvel Babayan o'tgan mavsumda juda omadsiz ishtirok etdi, baholandi, birorta frontda yuta olmadi. O'sha paytda kanalda endi bizga kelgan insightlarga ko'ra, o'zbek futbolini ichida yurganimiz uchun O'tkir Yusupov Samvel Babayanni Namangan viloyati hokimi ishdan olmoqchi bo'lgan. Otabek Samatov bilan birgalikda klubdan va o'shanda viloyat hokimi bilan uchrasha oladigan yagona futbolchi klubda bu O'tkir Yusupov, chunki bir necha yildan beri o'ynaydi, jamoa sardori, avtoritet, hokim bova bilan tanish va u yashirin tarzda ko'rishgan. Uni tanomadi o'zi. Voqeani aytib beryapman. Ko'rishgan, gaplashgan, jamoaga ishonishga, ishonch kreditlari so'ragan, vaqt so'ragan va mana shu hozirgi Navbahor jamoasini ma'lum vaqt davomida, ya'ni yashab qolishi uchun harakat qilgan. Necha kun davomida borgan, qatnagan, mana shu tempni, mana shu jamoani ushlab qolish uchun. Bu narsa haqida men yozib yubordim. Bu juda sekretli ma'lumot ekan. Bu narsani men yozib yubordim. Keyin menga O'tkir yozdi. Baqiganingiz bu bo'lmagan gap, yolg'on informatsiya. Keyin men unga shu 2-3 ta narsani aytdim. U narsani men bilishimni bilgandan keyin hamma narsani o'chirib tashladi, xafa bo'lib qoldim.
Va. Keyin biz mana shu Beeline TV uchun kontent qilayotganimizda bizdan O'tkir Yusufdan intervyu talab qilishdi. Birinchi raqamli o'sha birinchi raqamli darvozabondan bo'lish kerak. Keyin O'tkir bilan qancha 3 oy ketdi, 3 oy. Unaqa deb ko'rdi, bunaqa deb ko'rdi, unaqa deb ko'rdi, bunaqa deb ko'rdi. Keyin Qatarga borganimizda, o'sha terma jamoa mashg'ulotiga borganda, atayin shunga bo'lay borib, sovg'a berib, so'rashib, uzr so'rab, intervyu ko'ndirib, Toshkentga kelgan kuni, uchib kelingan kuni, 3 kundan keyin intervyu qildik. Aytganingizdek, O'zbekistonda intervyuga rozi bo'lmagan futbolchi yo'q. Hammasiga yo'l, yo'riq topish kerak. Lekin sal yoshi kattaroq murabbiylar qiyin. Lekin fikringizga qo'shilaman. Iloji yo'q, anaqani o'zi yo'q. Suhbatdoshni tortishni. Haq olinur berilmas. Jurnalistda shunaqa narsa bor-da. Bizda ko'pincha shu kutiladi. Bu to'liq haqiqat emas. Aslida, misol uchun o'zini joyi bor. Bobur ham gapi to'g'ri. Misol uchun matbuot anjumaniga kirib turib gapirib turgan joyida boshqalarni aralashuvi noto'g'ri. Bitta odamni gapirishi bu hamma qo'shilmadi dedi-da. Chunki yosh ular dedi. Men yoshim kattaroq, shuning uchun gapira oldim dedi. Ha, mana endi hazil-huzul qilib yaxshi ham borsiz baxtimizga. Bir qavmga bir darvesh kerak deb. U dedim, bu dedim, lekin haqiqatan ham shunaqa kerak o'zi. Albatta. Jurnalist o'zi shunaqa bo'ladi. Men endi shuning uchun bu narsalarni men talab qilmayman, o'zi tabiatimda unaqa narsa yo'q. Tabiatimda mana misol uchun juda ko'p futbolchilar bilan qanaqadir kontakt bo'lganda bir narsalarni bilsam ham men umuman hech qachon gapirmayman. Ya'ni aslida jurnalist gapirish kerak deb hisoblaymiz u. Lekin meni holatim boshqacharoq va buni men jurnalist mastik haqiqiy jurnalist mastigimdan deb bilaman. Men sharhlovchiman. Men balkim yaxshi intervyu berarman, yaxshi bitta o'zim ko'rsatuvni yaxshi qilarman. Ko'p qali yaxshi she'r yozasiz. Bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarga zo'r integratsiya. Lekin jurnalistik bu butunlay boshqa soha, bu ancha bez bo'lish kerak odam. Va dunyo shunaqa, dunyo shunaqa. Shuning uchun ham davlatiga bamba tomonidan foydalantirganlar shekilli. Sizda yo'q narsa, xijolat bo'ladi, boshqa bo'ladi. Men bir ikkita futbolchilar bilan ham urushib qolgan paytlarimda men xuddi shunaqa qilib turib, menda maqsad bo'lmagan, keyin yarashmaganman ham, boshqa ham qilmaganman. Bo'ldi, xafa bo'lsam urushib ketmaganman qattiq. Tushuntirishga harakat qilganman, ozgina ana qabul qila olmagan, qabul qila olmasa bo'ldi. Ajab arazlab kibr qilib boshlamas. Bo'ldi, endi bormcha yurdim, bo'ldi. Mendan u yo'q yo'q. Menga ertaga, masalan, intervyuga boshqaga kerak bo'lsa, men boshqa tutum qilishim kerak bo'ladi. Ya'ni bu X uri. Ha, shuning uchun men tushunaman, qayg'urayotgan jurnalistlar shu sohada o'zi aktiv bo'lsa, shunaqa narsalarda, matbuot anjumanlarida savollar berib yuradiganlar gapirishga haqli deb o'ylayman, to'g'ri ham deb o'ylayman. Va tortib olishsin kerak bo'lsa, intervyu qiladigan bo'lsa. Men misol uchun bir marta shu narsaga kirib qo'yganman, o'sha Ahmadjonov davrida terma jamoadan ketganman-ku. Keyin ketganimdan keyin bu yerda baribir har xil gap-so'z bo'ladi. Men buni tabiiy qabul qilganman. Bir ikkita odamlar nima edi, nima uchun ketdi degan savol qo'yishgan. O'zi aslida o'zimga o'zim aytayapmanki, men dedim, o'shanda maslahatchi bo'lib ishlaganimda to'g'risini aytaman, bir boshqalarga o'xshab turib, dzyudo federatsiyasiga bir kurator bo'lmaysizmi yoki sam bor edi shunaqa holat. Men bilmayman, men bor sharhlamayman bu boshqa sport turlari. Bu masalada aniq pozitsiyam bor. Yo'q deganman. Yo siz tanishadi, har holda cho'chcha. Ovoz tanish. Ha, yo. Men bilmayman-ku soha. Misol samboni ichiga kirib turdi, nimani gapiraman? Nimani misol o'zimcha aqllilik qilaman. O'zim jamiyatdagi eng katta qusur shu. Umuman boshqa odamlarni boshqa joyga o'tirishi. Boshqa odam boshqa sohada o'tirishi. O'sha o'tgan kunlarda mashhur gap bor-ku. Podshoni vazirimi kimdir deb boshqa bir noloyiq odam qo'yilganda Yusuf Hojiga yetkazishadi. Yusuf Hoji bittagina hadis aytadi. Hadis arabchalab aytadi matni bilan. Qanaq kelgan bo'lsa, agar ish egalariga topshirilmasa qiyomat keldi deyavering deydi. Davomida sadaqta yo Rasululloh deydi. To'g'ri aytasiz yo Rasululloh deydi. Bo'ldi, qodir edi endi u. Bu qodir edi, to'g'ri. O'shunaqa darajani bergan. Ya'ni voy, bu uydi biz vahmoq qoramiz. O'tda endi Yusuf Hojining darajasi ham bor, balog'at bilan gapirishi ham bor. O'zi shunaqa narsaga asabim o'ynaydi. Ya'ni boshqa joyda boshqa odamlar yursa asabim o'ynaydi, to'g'risi. Shunda menda ham imkoniyat paydo bo'lganda, nima terma jamoaga kirib olganman? Menga yaqini shuda, hamma taniydi va to'g'ri ham qabul qiladi. Futbolchilar hammasi biladi. Birga yurimiz, birga turamiz. Keyin men sharhlayman ham o'sha payt.
hammasiga foyda beradi deb turib tabiiy qabul qilganda, endi ikki tushda odamlar, balkim bu to'g'ridir, endi borgandan keyin hech kim qilmayaptimi, kontent qilish kerak dedi. Xo'p dedim, keyingisida qabul qilaman. O'zi uni qamoqchi emasman. Hech qanaqa u payt YouTube'da ham uni faolmas edim, boshqa emas edim. Hozir bo'lsa-ku ko'proq ovolardim. Keyin ikki tushda intervyu oldim. Sal gapira oladigan yaqinroq, masalan, Rashidov tog'ludim. Yana Turg'unboyevdan adashmasam, zo'r qilib bergan intervyu va oxiri Cooper'dan olganman. Shu joyda Cooper oxiri berganini keyinchalik menga aytib bergan. Men hurmat qilib berdim oxiri degan. Sababi degan chunki Cooper'dan olmasam mantiq yo'qdi. Endi u yerda Cooper bo'lib turibdi asosiy. Men xuddiki hamma jurnalistlarning nomidan borgan odam bo'lib qoldimmi endi? Albatta. Bu sizga vazifa o'rnida bo'yingizga tushgan. Dedim-da, lekin men boshida so'ramadim. O'zi o'sha tabiat, ya'ni o'rtaga chiqdi, yuraman, o'zimga o'zim Instagramda jonli efir qilaman, boshqa qilaman, ko'rsatmayman, savollarga javob beraman, urushaman, tortishaman. Nima qilsam qilyapman, ular ham tushunmayapti o'zi nima qilyapman. Lekin baribir futbol ichida bo'lganim ko'p narsam bergan. Men anchadan beri futbolda bo'lmaganman va birdan terma jamoaga kirishim bar ma'lumotlar va muhit bo'ladi-yu, o'sha narsani his qilish bo'ladi. U albatta insight xabarlar emas, u muhim emas. Men bar chiqarmaganimdan keyin o'tdi bar omonatdor odam bo'lgandan keyin u narsani qila olmasdim. Keyin o'zi u yo'q ham. Siz narigi tomon dedingiz-da. Ha. Yo, keyin o'zi tabiatimda ham misol uchun boshqa paytdan bir qanaqadir insight, men Instagramda ham boshqada ham insight bilan anaqa qilmayman-ku. Siz kuchli tomoningiz emas. Ha, keyin bilsam ham qilmayman. O'zi shunaqaroq bor, chunki u menga sharhlovchi yoki jurnalist deb gapirmadi. Faqat xayrli aka deb gapirdi deb o'ylayman. O shunaqa bo'ladi. Ko'proq uni e'tibori, uni tanishi boshqa tomondan ko'proq bo'lgani uchun g'alati tuyuladi. Men shuni qilmayman. Lekin qiladiganlar. Endi o'sha Cooper oxirida intervyu berishiga sabab men birinchidan juda yaqin bo'lib gapirgan, taktikalarni gapirish boshlagandan keyin men unga keyin o'zim sezdim, o'zi yetmaydi-ku, men intervyu berilmaydi-ku. Shunaqa so'rab ko'ring deganimda, bo'pti degan, darhol bergan. Keyin odamni patag'alariga kelganda 4-chi kun kelgan. Chunki baribir 3 kun musulmonlar keladi deydi, u kelib o'sha yerda tan olgan. Buni ko'p joyda aytganman shekilli. Nimaga o'shanda men intervyu berdim? Nimaga seni hurmat qildim? Mani izhor bo'lganda endi. Misol musibat bo'lib turganda odam yaqin bo'ladi-yu. Nega dedim men tarjima qilib turibdi Davron. Chunki dedi o'shanda dedi boshida men ensam qotgan dedi. Jurnalist deganda umuman jahlim chiqib ketgan. Bu faqatgina bu Katanesi dardi emas u. Butun dunyoda jurnalistlar uncha xush ko'rishmaydi. U xush ko'rmasligi tabiiy. Chunki paq-paq qilib xabar chiqaraveradigan odamlar ularga yaxshi bo'lmaydi. Neudobniy odamlar. Ha, shuning uchun buni tabiiy qabul qilish kerak, jurnalistlar ham boshqa va ular ham tabiiy qabul qilish kerak. Aytiladi-yu, jurnalistni hech kim yaxshi ko'rish kerak emas deydi. Haqiqiy jurnalist yomon ko'rishlari kerak deydi. Zo'r jurnalist o'sha bo'ladi. Hammadan bir narsa chiqarib yuradi, boshqa bo'ladi. Endi qismat bu. Shuni tanlagan, men shu bilan insight olib chiqib turib, balans qilib turadi-da, bo'ri vazifasini bajarib turadi hali. Toza. Sanitar deydi-yu. O'rmondagi sanitar. Chiqib ketadi. Mayli, noto'g'ri narsalarni chiqarib yuboradi, boshqa qiladi, lekin umumiy chiqish kerak deb hisoblanadi. Xullas, mayli. Cooper aytdiki, men dedi bir marta dedi, ikkita uchta joyda tarkib haqida gap ketganda, endi bir ikkita odamlar aqllilik qilib yuborib, falonni oling, pistonni oling, to'g'ri dedi. Men o'sha joydagi reaksiyani ko'rgan. So'ragan. Bo'lmaydi, mutlaqo deganman. Mutlaqo tarkib o'zimdan mamini oldi, buni oldi demayman, chunki baribir murabbiy ko'proq nafaqat biladi, balkim uni taqdiri hamda futbolchini. Ayniqsa chet ellik murabbiy keladigan bo'lsa, hech qanaqa istasa ham yomonini ololmaydi. Bog'liqligi yo'q, o'zining demak futboli bor, boshqa bor, sabr qilish kerak deyman. Men kutaman. Bu natija bo'lmagandan keyin noto'g'ri yuribdi deyman, ammo baribir o'sha joyda men mamini tiqishtirishim kerak deb hisoblamayman o'zimdan kelib chiqib. Kimdir gapiradi, kimdirda bor bu fe'l. Mayli, u ham o'zini pozitsiyasi. Bu shular ham yashash kerak. Shular ham xitob qilib turish kerak, chunki tinch qo'ymaslik kerak. Albatta. Shu o'rinda bir narsa aytib o'tib ketay. Srech Katanis bilan terma jamoa bilan Dubayda 2-3 yig'inini o'tkazganda biz borgan edik. Siz aytgan narsani o'sha tinch qo'ymaslikni. Biz 6 kun so'radik intervyu. Har kuni boramiz, mashg'ulot tugaydi. Kamerani ko'tarib boramiz yoniga, bilamiz, orqadan chiqib avtobusga o'tiradi bolalar. Kiyinish xonasiga kirishi bilan naryodan chiqadigan eshigini tegib turamiz. Mr. Katanis, 2 questions, 3 questions, please. To'xtang, 2-ta, 3-ta savol. Nechi kun? 4 kunmi? 5 kun yurdik orqasidan. 6-kuni yana keldik, yana trenirovka bo'ldi, tugadi,
5-chi kunmida shu oxirgi kunlari edi. Shu o'yin bor edi bir Afrika jamoasi bilan. Keyin Katanismda qaradi, Doron ekan bor edi. Doron ekan unda qarasam so'rab ko'raman. Bo'l orqaga o'tib o'tirmaydi dedi. Keyin payt qaytib kelib beraman deyapti dedi. Keldi Katanis. Qancha bir 5 daqiqa yaqin suhbatlashib turdik. O'sha eng muxlisan o'sha paytda berish kerak bo'lgan savol, ya'ni terma jamoa nima endi himoya futbol o'ynaydimi? Nimaga terma jamoamizda qani hujumkorlik yo'q? Nimaga yorqin futbol o'ynamayapmiz? O'shani eng buni g'ashiga tegadigan savol, nimaga buni chaqirmayapsiz? Hammasini berdim, sabr bilan javob berdi. Ikkitotganda sabringiz uchun qoyilman deb ketdi. Aytmoqchi bo'lganim, hozir mana shu mavzu ko'tarilyapti-yu, murabbiyni jurnalistlar bilan suhbatlashgisi yo'q. Nima deb o'ylaysiz, haqqi bormi murabbiyni shunaqa deb hisoblashga va shunchaki biz bilan suhbatlashgisi kelmayotgani uchun biz bilan suhbatlashmayotganligi? Haqqi bor joyi bor, haqqi yo'q joyi bor. Shuni ajratib olish kerak edi. Haqqi yo'q joy bu matbuot anjumanlarida berilgan savolga, berilgan savol yoki to'xtatib qo'yish o'rtadan bu noto'g'ri. U g'alat savol berilyapti. U bahona, u noto'g'ri narsa. Sababi o'sha g'alat savoldan keyin maqsadan bo'lishi mumkin-da, xuddi boyiga Pepga o'xshagan. Ortidan beriladigan savol. Bizda endi unchalik ham bo'lmaydi deb o'ylayman aslida. Lekin biz sal uyatchayroqligimiz uchun ko'p ham o'zi berish kerak bo'lganlar bermaydi-da. Men o'zim ham misol uchun bermaganman-da. Kirib qotirmaganman, o'sha jahlda uni ko'zlariga qaramoqchiman deb kirib ketgansiz. Yo'q, lekin men uni aslida anaqada sharh uchun aytganman, to'g'risi. Tilini sharhlaganmiz, genich kelgan-ku. Genichga berishgan u yoni. Hurmatli qilib biz Murotaga kelamiz, tilingizni sharhlaganmiz, ilojimiz yo'q edi, bora olmasdik. Endi u joyda aytiladigan joy bo'ladi, yana kelganda gapirib qolish kerak degan narsalar o'shancha gapirilgan. O'sha hamma pazor degandek boshqada ham men xohlasam ham yetib bora olmasdim-da. Bunyodkor qayoqda, hatto keyin borib ham bo'lmaydi-ku. O'sha yerga borish kerak, yetib borish kerak, ungacha ulgurib bo'lmaydi. Xullas, aytaman-ku, jurnalistlarning o'zi har xilligi ham o'zi yaxshi. Hamma bir xil bo'lishi ham noto'g'ri. Talab qiladigani talab qilish kerak. O'sha haqqini tortib olish kerak deb o'ylayman-da. Katanitsi yomon ko'rishi bor gap, buni bilamiz haqiqatan. Lekin bu uni yomon murabbiy qilib qo'ymaydi. Men misol uchun bu narsaga qarshiman. Ya'ni jurnalist bilan kontakti yomon bo'lsa, bu yaxshi emas degan narsaga olib kelmaydi. U millat ham o'rtaga qo'yildi, boshqa qilindi. Uni o'rganish kerak, ichki dunyosini. Men aytyapsizlar, hozir 5 kun borgandan keyin oxiri beradi-da. Xuddi Kuperi gapida, Kuper ham yomon ko'rardi. Kuper o'zi aytgan, tili bilan aytgan, faqat endi yoshini o'tgan uchun va men so'raganman. O'sha intervyudan tashqarida eng yomon anaqa jurnalist siz uchun qaysi desa, men Italiyada ishlaganimdan keyin degan. Boshqa joydagi jurnalistlardan o'yin qilib tashardim dedi. Men Italiyadan o'tib bo'lganman-da. Haligacha yetishadi. Va yana o'sha Italiyani gullagan davrida. O'sha paytda Italiyani jurnalistlari haqiqatan va sababi dedi, ularni savoli dedi, taktika bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Aniq haligi murabbiyni darajasida bo'lardi. To'g'ri dedi. Misol uchun nimaga tushurmadingiz? Men buni aniq butunlay bilardi-da, bilgandan keyin berardi. Men jahlim chiqib ketardi, og'riqli nuqtalarimni ko'rardi. Keyin Ispaniyani kulgan ustida. Ispaniyalar u qiladi, boshqa qiladi degan Valensiyada ishlagan paytlarda u solishtirish imkoniyati bor-da. O'zi men eshitardim o'sha Shevchenkoning intervyusida ham Italiyani jurnalistlari futbolchini yulduz qilgisi kelsa qiladi, barbod qilgisi kelsa qiladi. Deganda davomida jurnalist yomonmi, boshqami desa, yo'q, ular futbolni biladi. Tushunadi. Futbolni biladi va ichkariga kirib turib istalgani, misol uchun B seriyada murabbiy bo'la oladi deganda, La Gazzettada ishlaydiganlar. U payt La Gazzetta ham zo'r bo'lgan. Endi bizda unaqa emas endi tabiiy. Lekin mana shunaqa jarayon bilan o'sadi-da. Biz shunga shu bilan kelamiz. Shu bilan keladi. O'zi hamma narsa tabiiy bir-biriga suv ham tinib joyiga keladi. Talab bo'ladi, boshqa bo'ladi. Men misol uchun oxirgi payt ancha o'sgan bu narsa deb o'ylab qolishim. Saytlarning hisobiga oldin ham aytdim, shu kelganda saytlarning hisobiga misol uchun shu fishkani ushlab olganlar kiradi, harakat qiladi, uni o'zingiz aytganingizlar yoki boshqa tomondan ketadi. Endi televideniyada to'g'risi ham sharh bor, futbol bor, ko'rsatuvlar bor, kadr bilan tahlil qilish imkoniyati bor va mabodo narigi intervyu bo'lmasa, boshqa bo'lmasa, bu fojia emasdi hozircha. Lekin u ham internet bilan bahsni yutqazmaslik uchun buni ham boshlaydi. Buni qilish kerak, to'g'ri. Yana bitta savol bor edi. Men hech ham esimdan chiqmaydi, o'sha Quvayt bilan o'yinni esladik-ku. Eldor aka bilan tandemda ishlagan o'yiningiz, o'shanda burchak topi bo'ldi. Anvar Solihov 3-golni urdi.
o'shanda Eldor aka xursand golni nishonlab yotibdi. Siz o'shanda aytgan frazangiz bor edi. Men birinchi taym yakunlangandan so'ng stadionni tark etayotgan muxlislarni ko'rib, jonim achigan edi. Qayerda qoldi vatanparvarlik? Hozir ular afsusda bo'lsa kerak. Men so'z eslamayman, lekin ma'nosi shunga qarab kelgan edi. Qani o'sha unaqa vatanparvarlik, endi unaqa bunaqa stadionda qolgan muxlislar uchun rahmat. Juda chiroyli gap bo'ldi. Eldor aka golni sharh yozibdi, siz uni gap yozibsiz, bir-biringizni men o'yladim. Boshqa xonada o'tirishganmidi? O'sha suhbat butun ayniqsa ikkinchi taymda kelib, boshqa xonada o'tirgan bo'lsangiz kerak deb o'ylab qolaman. Golga reaksiyada, munosabatlarda. Ha, bu o'xshab ham ketaveradi. Ha, ya'ni endi hammasi aytganingizdek yutib tursa hammasi yaxshi. Chunki o'zi ko'pchilik o'sha paytda eshitmagan ham bo'ladi. Life payti eshitmagan bo'ladi. To'g'ri. Keyinchalik. Xo'p, savol shundan iborat. Bizda muxlislik madaniyati o'stimi? Biz hali ham o'sha ikkinchi taymda chiqib ketadigan, men bu savolni bekor bermayapman. Masalan, futbolchilar bilan biz doim yaqin munosabatda bo'lganimiz uchun, ayniqsa Qatardagi kubok, Osiyo kubogidan keyin bo'lgan hate'larni ko'rdingiz, o'yinni sotib yubordilaring deb. Masalan, oddiy xalq endi men mashhur odam emasman, futbolchi emasman, lekin men ortga qaytib Toshkentga kelganimda 20 ta odam bilan ko'rishgan bo'lsam, shu 20 ta odamning hammasi shuni so'radi: "Nech puliga sotdi? Nima bo'ldi? Nimaga sotib yubordi? Nech puliga ketdi?" deb. Endi futbolchilarni tasavvur qilavering. Masalan, Odilaka Ahmedov bilan intervyu qildik, Dangalda mehmon bo'ldilar. Odilakani ozgina xafa qilib qo'ydik, derski savollar bilan. Lekin Odilaka chiroyli xarakter jihatdan chiqib ketdilarmi? Javob berib ketdilar. Hammaga shu savolni berib chiqdim. Nimaga unaqa deb o'ylash? Masalan, bilsangiz, Masharipov obrashenie qildi. Oston gapirdi bu haqida. Ko'p katta futbolchilar juda ko'p gapirdi. Nima deysizlar? Qanaqa vatanni sotadi? Masalan, endi Zafar Murod bilan nimalar bo'lib ketganini ko'rdingiz ijtimoiy tarmoqlarda. Kecha ham Nasab bilan Anjon o'yinida tushib, butun stadion hali ham qaytdi. Ha, masalan, mana bizning muxlislarimiz o'sha-o'shami yo muxlislarimizda ham patriotizm yoki futbolga munosabat rivojlanyaptimi? Nima deb o'ylaysiz? O'sha davrni eslang va hozirgi mag'lubiyatimiz, ya'ni Osiyo Kubogidagi omadsiz ishtirokimizni. Ya muxlislik menimcha o'zgaradigan narsa emas deb o'ylayman. Misol Angliyada o'zgargan, to'g'ri, yillar davomida butunlay munosabat ularda iqtisodiy tanglik payti bo'lgan va keyinchalik butunlay o'zgargandek aristokratga aylanishga va aristokratcha muxlislik qilish, lekin ularda ham Liverpul muxlislar boshqa muxlislik qilishadi. Nima uchun Liverpulligini o'rniga qo'yishadi va nima uchun Liverpuldan boshqalarda Angliyada yo'q? Shu narsa. Masalan, buni tabiiy qilib bo'lmas ekanda, masalan, Liverpul yutqizib turgan payti ham muxlislik qiladi. Muxlis. Boshqalarda ham shunaqa daraja, lekin Liverpulga aynan ajralib chiqib qo'ygan, shuncha hamma joyda o'rni sifatida aytiladi. Mana Liverpulni bitta muxlisi Izzat degan yigit Vodiy bozori. Anaqa borib kelganda intervyu qilganman. Enfieldga borib kelganda zo'r gap gapirganda. Men Liverpul muxlisi, ataylab borgan, sharoitini topgan, boshqa qilgan, finalga chiqdi Realmi. Men eng asabimga tegan narsa degan Real muxlislari degan. Hozir yonma-yon bo'lib qolganda Real muxlislari bo'lsa, ular deydi, mana Liverpul muxlislari deydi, hammamiz deydi, Real hujum qilayotgan paytda xushta ichalamiz, deymiz, boshqa deymiz. Ular gaplashib o'tirishibdi deydi. Keyin biz hujum qilgan paytda deydi, ular e'tibor bermayapti deydi. Bu yomon botdi bizga deydi. Ya'ni keman klub etdimda endi undan joyi bo'lsa kerak bo'ladi har bittasini. Har 2 yilda keladi shu joyga finalda. Muxlislik boshqa darajaga chiqib ketgan. Buning uchun endi Real bo'lish kerak. Hali yomon o'ynab turib ham o'yinni olib chiqib ketishga aniq kafolat berib turish kerak. 1% degan joyda TRZR chetida saldan keyin Rodrigo 2 ta gol urish kerak edi. Bu bo'lmaydi. Boshqada bu raqib City bo'lib turganda. Ha. Raqib City bo'lganda. U Real muxlislarda bu narsa yillar davomida shakllandi deb o'ylaydi va ularni muxlislik qilish madaniyati boshqacha ko'rinishda. Misol uchun Barselonani ubudiymiz. Barselona 2 marta Germaniya jamoasi bilan o'ynab turib, sal qoldi qiynalib, Eintracht yutqazib qo'ydi, muxlislar yutqazib qo'ydi. Bosib kelishdi, bularni ham niqasini kartasini ochib, biletlarni olib tashlashgan. Germaniyada umuman boshqacha muxlislik qilishadi. Misol bardosh berib bo'lmaydi. Bu o'zi har xil madaniyatlar. Endi biz agar hozir o'zbek muxlislarini bu faqat stadion, balki umuman futbolchilarga, futbolga munosabat. Men aytmoqchimanki, terma jamoaga nisbatan muxlislik qilish boshqa bizda. Va u hali ham bir xil deb o'ylayman. Yutqizib qo'yilganda alam qilgandan har xil gap va keyin hate qiladigan odamlar bari topiladi, ijtimoiy tarmoq paydo bo'ldi. Oldinlar bilmaymiz, misol uchun nima bo'lgan, boshqa qilgan, eshitganmizmi, eshitmaganmizmi, yutqizgan o'yindan keyin bo'ldi, yutqizgan ko'chada bir ikkitalar gapirgan bo'lishi mumkin. Yo, haddi siqqan odam gapiradi, lekin abotta
hamma klavish polvonlarga endi xohlaganini gapirib tashlash mumkin. Shuning uchun hozir uchun javob ham bermaydi. Ha, hozir qiyin bo'lib ketdi. Hozir vaziyat boshqacharoq. Shuning uchun bu narsa bo'lishi men tabiiyda o'yinni ko'rib o'tirganda, lekin qizig'i o'sha Qatarda o'tirganimda men bittasiga aytdimki, o'sha yonimdagiga yutqizsa ham dedim O'zbekiston. Baribir yutqizig'iga yani, ruhan tayyor bo'lib turadi-ku odam. Har ehtimolga qarshi o'zimni tinchlantirdim. Penaltida yutqizsin dedim, nima? Nega desa, chunki o'yinda yutqizmagan bo'ladi. Va penaltidagi yutqiziqqa hech kim hit qilolmaydi dedim men. Penaltilarning ijrosi sabab bo'lib ketib qoldi-da. Sekin tepilishda, bittasi yugurmasdan tepilishi va ataylab qilganda bo'ylamayman u narsalarni, lekin bo'ldi, endi fakt shu. Keyin o'sha yerda eshitdim, o'sha 3 ta zarbamiz umumiy futbolchilarning ko'rsatkichidan past tepilgan tezligi. Bu analitik bo'lim shunaqa tahlil qilib chiqqan. Va hattoki ular tomonidan ham ular shunaqa-yu raqamlarga to'g'ri kelmasa radar, sport radar jo'natib qo'yaveradi-yu. O'shunaqa jo'natilgan ham bo'lsa. Penaltilar masalasida shunaqa bo'lgan. Lekin men hech qachon ishonmayman o'zim, misol uchun. O'sha joyda ham shu gap bo'ldi. Muxlislar bor atrofimizda. Endi ular ko'zi qonga to'lib turibdi. Misol shu bergan bo'lishi mumkin bu o'yinni deganda 1-0 edi o'zi, yutqizib turdik. Qulay vaziyat edi. Nima kerak edi gol urish misol uchun? Nima uchun o'sha golni o'zgartirish uchun Bobur mayli o'tirib bir turib o'tirgan bo'lsa ham Bobur tushmoqchi edi. Fakt Bobur tushmoqchi degani bu hujumkor bo'ldi va bankga yuradi degani edi-da ozgina bo'lsa ham. Demak, hech qanaqa maqsad gol bo'lib qoldi. Gol bo'lib qo'ygandan keyin bo'ldi, bu yog'ini nazorat qilamiz va Qatar charchaganini bildi, yutib olamiz degan fikr bo'lgan bo'lishi mumkin. Bar himoyani ko'proq o'ylaydigan murabbiy shu tomoni bor. Bu endi kimni didiga bog'liq. Lekin penaltilargacha borib, penaltilarda shunaqa bir ahvolda tepib, uyalib qolgan agar deylikda kelishgan bo'lsa yoki bergan bo'lsa o'yinni bungacha olib borish ahmoqlik-ku. Bungacha olib borib maqsad berish bo'lsa o'yin. Bo'ldi, 1-0 tayyor turuvdi-ku. Sekin o'yinni, mana Eron bilan o'yinda men misol uchun o'shanda bitta gap bo'ldi, o'sha joyda O'zbekiston bekor yutqizib qo'ydi deyishdi. Qatar futboliga aloqasi bor odamlar ham. Chunki dedi, endi Eron Qatarga qarshi unaqa zo'r o'ynamasa kerak. Ya'ni qo'pol qo'yayotganda Eron sotib olish qiyin emas deyishdi. Chunki siyosiy ko'p narsalar bog'liydi. Ha, misol uchun futbolchilarning siyosatiga ham qarshi, Yevropada o'ynaydi. Keyin juda ko'p Xitoy bilan, Eron bilan voqealar bor. O'sha Suriya bilan bizlar men orqadan pichoq urdi deb chaqirganimda bo'lgan, keyin O'zbekiston bu yoqda Qatar 5-1 yutganda, bu yoqda Koreya yutgani bor. Hali ulikalar bor-da. Qilishi mumkin narsalar bor oxirgi o'yinda qiladigan. Qildi deb o'ylayman. G'alati tuyuldi menga. Ha. Bu penalti masalasida aytganingizda bir anaqa aytib o'tib ketdik. Shu penalti tepish jarayonida shu terma jamoa futbolchilari kim tepadi, kim tepadi deganda ko'pchilik olmagan penaltini o'ziga. O'shanda kimdir turishibdi. Bir sant tepasa, sam buni bitta penaltini egasi yo'q. Kim tepadi? Hamma jim. O'shanda kimdir qaysidir futbolchi, "Hey, Zafar Murod yaxshi tepadi" degan. Keyin Otabek Shukurovmidi, Jaroliddin Masharipovmidi, shu kattalar, katta futbolchilarimizda. Uchinchimi tepasanmi ya? Tepasanmi degan. Deb so'ragan birinchi. Tepasanmi degan. Tepaman aka degan. U shunaqa ishonch bilan gapirdiki, uradi deb o'ylab qoldik deb aytdi-da o'sha suhbatlashib. Urib ham yurgan ekan-da o'zi. Ha, o'zi urib yurgan. U yana u futbolchi haqida Ro'ziqulberdiyev bilan suhbatlashganimizda bir narsani aytgandi. Men hayotim davomida bunaqa sovuqqon futbolchi ko'rmaganman. Men kecha futbol kelmadim. Men o'zim 15 yil futbol o'ynadim. Menga ham o'zi yoqardi finallarda ham hal qilganlarda. Men o'zim 10 yil murabbiylik qildim. Men bunaqa xotirjam bola ko'rmaganman. Ya'ni aytayapti, keyin Abduvohid ham aytib berdi. Birinchi mashg'ulotga kelgan payti keldi, hamma tanishtirdi. Men biz bilan shug'ullanadi bu yildan. Hali u payt anaqada yo'q hali. Yoshlar jamoasida endi boshlangan payt, hali mashhur bo'lib ketmagan payt. Keldi, hamma bilan so'rashdi, fintlar qilib aldab o'ynab yuribdi dedi. O'zi akademiyadan chiqqan bolan oyoq qaltirab qoladi birinchi kuni dedi. Katta nomlarniki. U dedi, hech kim bilan ishi yo'q. Bir chekayotir butsalarini kiydi. O'zi xarakteri shunaqa bola ekan. Bilmadim, o'sha xarakter ham balki pand berdi shekilli. Balki ular bizni o'rgangani pand berdimi. Lekin shu Zafar Murod yengib oladigan bo'lsa, misol uchun shu narsa bo'ladi-yu. Bu hayotidagi eng yaxshi voqea bo'ladi. Misol uchun Badjo ko'p misol keltiriladi. Badjoni eng katta ishi nimada desa, o'sha finalda muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin 4 yildan keyin men o'shani hammasini live da ko'rganman, his qilganman. Badjoni yaxshi ko'rardim va Chili bilan o'yinda guruh bahsida Italiya nima qilib bo'lsa ham durang qilish kerak edi.
yutqizib turgan paytda oxirida penalti ishlagan, Badjon o'zi penalti ishlagan, ataylab qo'liga tepgan, qoida o'zgargan o'shandan keyin. Futbolda yaqinda o'sha Badjodan keyin o'zgargan. Chunki ataylab poylasa bo'lar ekan deganda, u ichkarida edi, bu sal tashqarida bo'lgan, chilib ketgan, qo'liga tegan. Men hakam berishga majbur. Bunday qilib turgan. Qoida shu. Qo'liga tegib to'xtab turibdi. O'sha yerga tushgan chililar ham hayron, "Ya" degan. Men shuni oldin o'zbek shartda ko'rganman. Ya, ruscha sharhda ko'rganman birinchida. Keyin bizda takrorni ko'rsam, men hali sharhiga tilingga bormaganman, 98 bu. O'shanda o'zbekcha sharhda ayyorlik qildi deb turib, Badjon tanqid qilishgan. Hozir esimda yo'q kim sharhlagan, lekin tanqid qilishgan. Men keyin ruschasini ko'rganman. Iskustvo deb tashaganda. San'at. Bo'jim, men shu tarafdaman. Keyin u mayli penalti ishladi, lekin 4 yil hayitlar Italiya bu. Payti 90-yil yillar. Kichik jahon chempionati. Ha, u ijtimoiy tarmoq bor payti ular uchun. Hamma joy ijtimoiy tarmoq bo'lib yotdi, odamlari, boshqalari faoliyati o'zgarib ketgan, Milanga ketgan, Baloniyada o'ynardi. Baloniyagacha tushib ketgan paytlarida, lekin terma jamoada 18-chi raqam edi adashmasam. Shunaqa holatda-da, unda Del Piero kelgan. 10 topshirilgan payt. Shunda penalti ishlab, penaltini qo'yib turib, men yaqinlashganda jin nima deganman deb buni qarab turibman, chunki bilaman hali to'g'ridan to'g'ri ko'rib o'tirganimda va gol urgan. Gol urgandan keyin 4 yillik balo ofat nima bo'lsa yelkasidan tog' tushgan o'sha bola. Bo'ldi degan. Tushirgandi va shu uchun yashagan. Ba'zan endi bu Zafar Murodga tegishli faktda hayotida shunaqa nuqtalar bo'ladi. Odam bir muvaffaqiyatsizlik uchraydi, lekin u muvaffaqiyatsizligi u katta muvaffaqiyatlarni oldi bo'lishi mumkin-da, bilib bo'lmaydi odam. Qahramon aka sinfni gapi bor-ku, agar Badjo o'sha penaltini urganda ham keyin qo'shimcha penaltilarga o'tib yutqizish mumkin edi yoki Zidane kalla qo'yib chiqarib yubormaganda ham baribir penaltini yutqizish mumkin edi Fransiya. Bu natijaga baribir ta'sir ko'rsatmaydi. Buni taqdir hal qilgan degan ma'noda aytgan bir gaplari bor edi yozganlari. Shunaqa. Endi Zidane qosora Zidane ketuvdi de futbolda. Keyin yo'q edi. Keyin ham yo'q edi, boshqasi ham yo'q edi. Badjoniki o'ynalgan. Va Badjo 93 yil oltin to'p olgan. 94-ga oltin to'p sohibi bo'lib kelgan. Umuman qismat boshqacha bo'lib ketgan va Italiyani 6 golini 5-tasini urgan play-offda. Hammasi 2-1 yutgan, 3-2 1 yutgan, 5 golni Badjo urgan. Yana bittasini ham Badjo urgan deydi. Demoqchiman, bu o'shandan keyin to'g'ri keyin 98-ni nimchorak finalda Fransiya bilan to'qnash kelib qolgan bular. Va taqdirda endi bu ham boy aytganda saldan ana Badjo asos tarkibda tushmagan, Del Piero tushgan, adashmasam Del Piero tushgan, yana almashtirilgan. Badjo ikkalasi hali Messi bilan Dybala o'ynamaydi-yu bitta paytda. Shunaqa qilib tushirilardi bular. Gerrard bilan Lampard ham shunaqa bo'lardi bechara. Bitta funksional o'yinchilar edi Angliya terma jamoasi. Balki yaxshi murabbiy bo'lmagandir o'sha paytda ikkalasi o'ynatardi. Yo'q, bari qiyin, juda qiyin bo'ladi. Hali qaysi biri yetakchilikni ola olmay qoladi. Bu ikkalasi. Yaqinda Jokol bir podkastda mehmon bo'ldi-da, o'shanda juda zo'r narsani aytdi. Bizni davrimiz dedi. E'tibor bering, himoyada dedi Terry bilan Ferdinand dedi. Bunaqasi dunyoda yo'q bunaqa himoya dedi. O'ng qanotda dedi jahonning eng zo'r eshligi bo'ldi. Chap qanotda yana kimdir aytyapti. Markazimizda Lampard bilan Gerrard, oldinda Owen bilan Rooney. Beckham o'ynaydi. Bu tomon Beckham, bu tomonda Owen Hargreaves. Bu bunaqa sostav yo'q, Braziliyada yo'q bunaqa tarkib. Lekin bilasizmi muammo nimada deydi Joko? Biz to'pni o'yin paytida nima qilishni bilmasdik deydi. Bizda g'oya yoki bir aniq bir reja hech qachon bo'lmagan deydi. Ya'ni bizda masalan oldindan o'ylangan narsa yoki biror bir kombinatsiya unaqa narsa bo'lmagan. To'pni Gerrard Lampardga berardi, Lampard Beckhamga berardi, Beckham nima qiladi? Yuqoridan tashlaydi, harakat qilib ko'ramiz. Masalan, katta masalan Chernogoriya, Serbiya shunga o'xshagan mamlakatlarga mehmonga o'ynagani boradigan bo'lsak, stadionning shovqini, bizga nisbatan hate o'sha bizni juda keskin kutib olganini fonida biz maydonda bir-birimizni yo'qotib qo'yardik. Bizga yaxshi murabbiy bo'lmagani, masalan, agar deydi, bizda deydi o'sha paytda Pep Guardiola bosh murabbiy bo'lganida, biz 3 yil hech kimga yutqizmagan bo'lardik deydi Joko. Balki ideologiya masalasiga ham bog'liqdir qaysi turdagi jihatdan. Keyin o'ta tizimsiz futbolchilar jamlanib qo'yandi. Mana misol uchun o'sha Lampard ham, Gerrard ham funksional bitta tip o'yinchida, ya'ni jamoasida bittasi Chelsea da lider. Top oladi, pas beradi, boshqa himoyada o'ynab 1 20 gol. O'yin uslubi ham o'xshab ketadi. Beckham deyarli shunaqa, ikkita qoravoyga uzatavardi, shunaqa edi. Endi Rooney sal boshqacharoq, Owen qochib ketadi. Baribir tizimli murabbiyda men
teskari fikrdaman. Qaytadan qiynalishardi deb o'ylayman. Ular boshqacha. Hozir teskarisi juda ko'p Angliya terma jamoasi futbolchilari tizimli futboldan chiqqan yigitlar, Fodenlar ham, boshqalar ham. Ko'proq real futbolchi qutqarsa kerak. Bellingham. O'z shu xaos o'yinchilar kerakda Angliya terma jamoasiga. Mayli Angliyadan chiqib ketdi o'zi nimani gaplashdi? Hamma narsa haqida gaplashdi. Xo'p, muxlis haqida gaplashdi. Mayli, bu haqidagi fikrlarni yakunlaymiz. Ya, muxlis deganim, men misol uchun yaqinda bir joyda Namanganni muxlislari va Andijonni muxlislarini farqini aytdim-da. Xafa bo'lib qolishdi. Men o'zi u joyda bir viloyatni bir viloyatdan ustun qo'yib yoki pastga qo'yib aytmadim. Men boraman, stadionga boraman, kuzataman. Va juda ko'p holatlarda, misol uchun Navbahor, mana hozir men o'zim ataylab bo'y Navbahorni muxlislarini anaqasiga kirdim. O'zidan podkasti bor-da. Kommentariyalar yozishadi, boshqa qilishadi. Andijon hozir yutdi-ku. Yutgandan keyin nimaga biz Andijonga o'xshab turib muxlislik qilmayotimiz dedi. Gap birinchi o'ringa chiqib ketgani fonida ham shunaqa ko'ringanlar, lekin rostdan ham buni men ko'p aytganman-da. Aytganim uchun ular eshitgan, boshda keskin fikr paydo bo'lgan, keyin o'ylab ko'radi-ku. Tafakkur. Namanganga borgan bo'lsanglar, stadion to'la bo'ladi va jimjitlik bo'ladi. Agar jamoa o'tqissa, keyin hujum qilmayotgan bo'lsa, keyin Navbahor o'zi bosib tashlashni boshlasa, ustiga chiqib ketishni boshlasa, muxlislik qilish. Men shu narsa nimadan deb o'ylayman, baribir bir jiddiy fan klub yo'qligidan. Butun Namangan fan klubda o'tdi. Hamma keladi. Men fan klublarni ham nuqul menga insight berishadi. Aytib keting, hozir eski fan klub o'zgardi. Men shunaqa gaplar ko'p. Men bilmayman. Masalan, Neftchini nomlarini aytdim, juda ko'plab jamoalarni ikkitadan fan klubi bor. Biri bilan chiqishmaydi. Biri bilan yonma-yon o'tirmaydi. Ha, bu fan klub qachon chiqib keladi? Baribir og'ir kunda bo'lib turib, muxlislar kamayib ketganda bular katta zaniga chiqadi. Andijonda shunaqa bo'lgan. Va Andijon hozir muxlislar ham ko'paydi, baribir yutib turgan paytda ko'payadi boshqalar. Shuni fonida baribir Nodir borligi ham, qiychuv boshqa va tartib bilan muxlislik qilish borligi uchun ham bu men nimaga misol uchun Andijon futbolchilari o'yindan keyin men ko'zidan bilinadi, mamnuniyat bilan borib turib ana ashulalar ham aytishadi. Zigi, zagi. Chunki kontakt aniq bor, tiniq kim bilan kim obyektlar bordi. Navbahorda hamma joyga borishadi, yutganlar olqishlashadi, boshqalar fan klub. U yerda son bilandi, son bilan urushadi, son bilan raqibni bosib ham qo'yishi mumkin. Qosimov mashhur intervyusi bor. Braziliya yutqish qiyin, to'g'ri. Lekin qachon qiyin bo'ladi? O'sha agar Namangan o'zini resurslardan foydalansa, to'g'ri foydalansa, biz uchun o'yin chiqmayotgan paytda ham, pauza paytida ham har doim qiychuv bo'lib turursa, O'zbekistonni bardosh bera olmaydi bironta jamoa. Unga qarshi o'ynayotgan. Shu narsa yo'qligini hisobiga Paxtakor har doim yutib keladi, masalan, oxir payt necha marta yutdi? Bemalol kubokda ham yutdi. Yutyapti-da, yutqizgan o'yini ham bordir, boshqadir. Lekin u muxlislar faktori bilan biz uchun foiz e'tibori bilan bir 50% bo'lishi mumkin, lekin 100% emasdi. Biz 100% deymiz, Namanganda muxlislar ko'p kiradi deymiz, hurmatini joyiga qo'yamiz, buncha futbolni qadrlab turganlarni bar ardoqlaymiz. Lekin ikkinchi tomoni bordi, lekin peshanasida, yonida boshqa muxlislar qanaqa muxlislik qilayotganini ko'ramiz. Xuddi Liverpool muxlislariga o'xshab ketadi Andijonnik. Shuni mana hozir mana o'zim kelayotgan paytda o'qidim-da, kuldim. Jamol bilan Boburga ham guruhimizga ham tashadim shu narsani. Shuni men aytganim qalay degandek tashladim-da, kulib qo'yishdi. Rostdan ham endi shunaqa qilishimiz kerak, lekin shunaqa qila olmaydi bosh bo'lmasa. Uning uchun bosh bo'lish kerak, qanaqadir lider ajralib chiqish kerak. Bu bilmadim, og'ir paytlardan keyin chiqadimi yoki hammada yo'qmi bu narsa. Bizda ham mana misol hozir anaqa yuribdi-ku Abdurahmon. Blogger bo'lib ketgandir, boshqadir qilib yuribdi. Katta blogger bo'lib ketdi. Lekin futbolga borganda bar muxlis shu ham o'zi soha ekanda qiyin ekanda bar. Keyin Fazliddin ozmoz chiqdi. Ular ham mediaga o'tib ketdilar. Keyin mediaga urgan bo'lsa ham baribir una qiychuv, shovqinni xohlamadi shekilli, ketdi. U ham chiqib qolishi o'sha Babayanga mashinasida yozib olgani, o'sha bilan chiqib keldi va keyin buni o'rniga taklif qildi. Bu ham hamma joyda chiqavermas ekanda bunaqa tip ham, bunaqa shaxs ham. Xuddi shaxlovchiga o'xshabmi? Ha, muxlislarga bu narsa kerak deb o'ylayman. Muxlislar ham butun qanaqadir ritm bilan, tartib bilan muxlislik qilish kerakda. Bu narsani bilmadim. Mana madaniyati qanaqa yoki tartibi qanaqa, maktabi qanaqa, bu bir-biridan olinadimi? Masalan, nasafda ham
من کوربه نصفت بیگوار مخلص داده تویلن مثلا هیچ کچان خیط قمید اوزن جماسنا طوره یوتقسیم کلا قوات لیده هر دانی کلا قوات لیده لیکن مثلا چون اولان تاثر بولیب تروب نصف اوز شون داغا موز یخ جما ده اوز دمینن فوتبال نیده اوز شون اقوی نگرلگی اوچون احتمال مخلص دیگه من ozgina ehtiyoji bo'ladi, lekin unaqa darajada muxlislar bilan kontakt o'rtasida bo'lmasligi mumkin. Ketdik. Siz ijtimoiy tarmoqlarda boya Abdurahmon akani esladingiz. Abdurahmon akaga bergan 10 sekundlik intervyuz qattiq shov-shuv bo'ldi. Ayniqsa o'zbek futbolida kim chempion bo'ladi deb so'ralganida, "Men qo'ysa esa Neft chempion bo'ladi" degansiz, yarim hazil, yarim chin bilan. Xo'p, hozirgi Superliga va Neftchining imkoniyatlari va nima sababdan Neftchini chempion bo'lishini taxmin qilyapsiz? Yo, men o'zicha taxmin qilmadim, hozir huzur qilaman. Yarim hazil, yarim chin. Yo'q, buni men Eurotour dasturidami, qatdadir futbol listamni aytdimanda, ya'ni hamma aytganda, keyin bu bir taxmin bo'ladi odamda. Va asosi bo'lishi kerak. Bir gapni baribir asosi bo'lishi kerak. Mana asosim misol o'tgan yili o'rta miyona futbolchilardan yaxshi futbol qurdi va birinchi davrada chempionlik uchun da'vogar ham bo'lib yurdi. Keyin hakamlarning 3 ta o'yinda xatosi bilan qanaqadir motivatsiyasi yo'qoldi. Endi buni sabab qilib ham ko'rsatish noto'g'ri. Harakat qilish kerak baribir. Bunga narsa keyin ikkinchi davrasi uncha o'xshamadi-yu. Lekin shuni ko'rdik va murabbiyning chizgilari borligini ko'rdim. Paxtakor bilan o'yini juda ham yoqqan edi. Misol anaqa umuman imkon bermagani to'g'ri pressing qilib Toshkentga yetib ketgan Alijonovga. Alijonov o'tkazib yubordi, bu gol bo'lishi mumkin. Navbahor o'sha o'tkazib yubordi. O'ng qanotda 2 marta pas berdi, bittasi gol bo'ldi. Shu narsalarda murabbiyning chizgilari borligi uchun bizda murabbiyning chizgilari juda kamayib ketganligi uchun futbolimizda. Bu ozgina kuchaytirilsa yaxshi natija qayd etishi mumkin degan fikrda edim. Bo'lmasa Navbahor hazil ekan futbolchi olmadi. Oldiga juda ko'p maqsadlar qo'ydi. Nasaf bosh murabbiy ham oxiri ro'zg'ulaga ham bo'ldi chempion bo'lishimiz kerak deb yubordi. Hey, chempion bo'lamiz deb turib olmadilar. Endi iloji yo'q shuncha transferlar qilib berilayotgan paytda. Lekin baribir murabbiy faktori men muhimroq deb hisoblayveramanda. Men O'zbekistonda bir yaxshi murabbiy Brighton qurib, O'zbekistonda chempion bo'lib ketishi mumkin deb o'ylayman. Masalan, APL bo'la olmaydi. APL baribir tepada uni ustozlari bordi murabbiy sifatida. Lekin bizda bir murabbiy unaqa katta pul sarflamagan holda o'rta miyona futbolchi chempion qila oladi deb o'ylayman. Qila oladi deb o'ylayman. Juda bir sirli narsa emas. Chunki murabbiylarimizning salohiyati boshqa tomonga qaratilganini bilamiz. Ko'p eshitamiz-ku endi. Men katta-katta mutaxassislar bilan ham so'raganimda bizga shunaqa tuyuladimi? Masalan, chun men ko'p intervyularda ham e'tibor beraman. Chet el jurnalistlari ne savoliga bar qanaqadir original Ancelotti ham taktik tomondan ham original javoblar beradi. Bizni hechma eshitmaymanda, hech. Yo, bular bizni ushlasa tushunmaydi deb aytadimi? Deb so'raganman bitta mutaxassisda. Yoki o'zi borishi bilsam borishi degan. Tushunarli. Borishi. Shuning uchun menimcha, masalan, futbolchilarimizga chet eldan talab bor, lekin murabbiylarimizga chet eldan talab yo'q-da. Til bariyeri ham bor, to'g'ri. Lekin murabbiyni biladi-yu hamma. Murabbiy bilan nimadir olib kela olish kerak edi murabbiy. Ha, murabbiyni ko'rsa, "O" deb qo'yib, murabbiyni sotib olyapti hozir. Jamoa. Chunki uni g'oyasi aniq, unikiligini bilib turibdi. Buni boshqa odam ishlatolmaydi, qanaqadir siri bor, retsepti bor deb turib, uni tushunib turibdi. Mutaxassis rahbarlari ham taktik bo'lib ketgan. Nagelsmann sotib olgandek Bavariya. Xo'p, Superligadagi ayni damdagi kurash va xuddi shunaqa taassurot uyg'otilyaptiki, bir qarasak, bunyod paxtakorni chempionlikka ishtiyoqi bor deb ko'rindi-yu, lekin ketma-ket mag'lubiyatlar. Neftchini hamma maqtab turganda Olimpiyaga yutqazib qo'ydi, yana o'sha og'riqli kasali, o'sha vaziyatlarni yarata olmayotgani, o'sha 14-chi hududda siz juda mashhur qilgan ibora. Aktivlikni pastligi yoki nasaftagi realizatsiya Navbahordagi o'sha ichki muhit va futbolchilarni o'z qobog'iga o'ralib qolgani va xuddi hech kimni chempion bo'lgisi kelmayotgandek ta'sirot qoldiryapti. Yo futbolimiz o'stimi? Yo ikkinchi eshelonda ketayotgan jamoalar yaqinlashib qoldimi birinchi eshelondagilarga daraja jihatdan? Menimcha o'zi klublarimiz darajasi bir-biriga yaqin, chunki juda ko'p legioner futbolchilar ko'payib ketdi futbolimizda. Bu futbolimiz juda o'sib ketgandan emas, bir legioner bo'lish osonligidan. Oldimi, masalan, Geynrix legioner bo'lguncha endi nimalar qilib tashlamagan?
To'g'ri. Yoki falonchi endi endi bu Jafar Elismetov ketmasa bo'lmaydi. 47 ta gol urdimi, nechta 50 ta gol urdimi? Bo'lmaydi endi bu O'zbekistonga sig'maydi deganda ketgan. Lekin Ahmedov endi bitta qosib oldi. Lekin ha, misol Odilda ham shunaqa bo'lgan. Bunyodkorga o'tmasdan turib men chet elga ketaman degan yetilgan. Hozir kutilmaganda bu Brighton nima edi? Brentford ham paydo bo'lib qolishi mumkin. Boshqa hozir oson bo'lib ketdi, eshiklar ochilib ketdi. Va bu ketishlar baribir klublarimizga ta'sir o'tkazyapti-da. Shuning uchun ham legioner ko'p deb o'ylayman. Serbiyalik legionerlar bar o'rnini to'ldirish kerak-ku shu bilan. Shu boisdan klublarning darajasi bir-biriga yaqinlashib qoldi. O'zi. O'sgandan emas deb o'ylayman. Pastdan ham o'sish bo'ldi va qanaqadir yaqinlik bor. Juda ko'p iste'dodli futbolchilarni shundan yorqin yorib chiqishi bilan ketishi aniq deymiz-ku. Tkachenko keladi, uni bitta joyda ovqatlanishadi, osh ishadi. Futbolchi ketishi mumkin. Shu ham sabab deb o'ylayman. Chunki futbolni belgilab beradigan talantlarda baribir. Ikkita, uchta talant jamoani butunlay o'zgartiradi. Oston O'runov hozirdan bahorda yo'q. Nimadir joyda Ostonni kerak bo'lganini bilib turibdi-da hamma. Mana shu Oston bo'lganda boshqacha bo'lardi deydi endi. Menda sal boshqacha versiya bor edi. Nimagadir, men o'ylashim bo'yicha bizda hozir yutqizishi tavakkali narx qimmat bo'lib ketib qoldi murabbiylar, chunki juda ko'plab murabbiylar hozir navbatini kutib turibdi, kimdir qoqilishini tayyor, bir 5ta 6ta yaxshi murabbiy bor, ko'pchilik tanigan va jamoalarimiz o'yinni yutqazmaslik uchun tempni tushiryapti, vaqt cho'zyapti, bekorga PFL ham vaqt cho'zishga nisbatan keskin choralar ko'rmayapti. O'tgan yilgi PFLdagi 2ta 3ta do'stlarimiz menga shunaqangi o'ylan tashab berishdi, 40 daqiqalab cho'zilgan o'yin bor, sun'iy ravishda. Hozir sariq kartochka ham bor, sariq kartochkaga ham cho'zilgan, jarima pullar ham qo'shib sariq kartochkani o'g'limdan eshitdim. Sariq olishimga sal qoldi, 1 million to'lardik dedi. Nimaga desam, o'rinbosarlarda. Vaqt cho'zgani uchun. O'zi cho'zganini tan olmayapti, lekin shu deb agar sariq beraveradigan bo'lsa yomon bo'lardi. O'yin dinamikasiga ta'sir qiladi. Oyliging yo'q edi dedim. Ana shu narsa qaysidir ma'noda, masalan, raqib Nasafmi, raqib Paxtakormi, raqib Navbahormi, bo'ldi. Narigi tomonni hamma plani o'zgaradi. E'tibor bersangiz, Bushkovich ham 3ta himoyachi bilan o'ynayapti. Shatski ham 3ta himoyachi bilan o'ynayapti. Ro'ziqul Berdiyev ham 3ta himoyachi bilan o'ynayapti. Endi bitta Navbahor qoldi 3ta himoyachi bilan. Terma jamoamizga. Nefchi 3ta himoyachi bilan o'ynayapti. Terma jamoa 3ta himoyachi bilan o'ynayapti. Odil aka Ahmedov juda ham yaxshi narsa aytdi. Suhbatlashganmiz, hujumchilarga nima bo'ldi deb mana savol bersam, siz menga e'tibor bering. Qarang, avvallari biz o'ynagan paytda ikkita hujumchi o'ynardi har doim yonma-yon. Bittasi oldaroq ko'tardi, ikkinchisi orqaroqdan turib o'ynardi. Va ular ko'pincha narigi tomonda 4ta himoyachi bilan o'ynaydigan, 2tiga 2ta, ya'ni 4ga 2 o'ynashardi. Hozir deydi, bitta markaziy hujumchi bor deydi. Raqib deydi, 5ta deydi. Uni 2tasi oldinga o'tganda 3tasi qolgan taqdirda ham 1ga 3 o'ynash, 2ga 1 o'ynashga nisbatan baribir murakkabroq. Ya'ni hujumchini amplasi, vazifasi o'zgaryapti. Men o'ylashim bo'yicha bizning Superliga murabbiylari o'zi bilan teng jamoalarga yutqazsa hech narsa qilmaydi, lekin grantlardan ochko olishga chiranib o'sha ko'tarma pullari deymizmi, bilmadim. Bizni futbolimiz bosh tomonga qarab ketayotgandik. Men hozir Superligada Timur Kapadzeni olib tashlasak, birorta murabbiyni ko'rsata olmayman o'zi xohlab biror bir yosh futbolchini integratsiya qilayotgan tarkibga. Paxtakor bu noilojlikdan qilyapti, bo'ldi, boshqa unaqa variant yo'q. Masalan, mana o'g'lingiz dublda o'ynaydi, men o'zim biz bir 2 yil davomida dubl chempionatlarni translyatsiya qildik, yigitlari bilan gaplashib turib, masalan o'sha hozir hamma maqtayotgan Nasafdagi Rahmatov bormi, shu bolani biz u Nasafni dublini kapitani edi u bola. Birinchi taymda markaziy himoyada o'ynardi, taym oxirida qanot himoyasiga ko'chirilardi, ikkinchi taymda agar jamoani kuchi yetmay qoladigan bo'lsa hujumchiga aylanardi. Shunaqa kadrlar bor edi, lekin asosiy tarkibga o'tmas edi. U ham Nasafda kadrlar bilan muammo bo'lib, mavsum boshida jarohatlar ko'payib ketdi. U noilojlikdan keldi jamoaga. 3ta 4ta o'yinni o'ynadi, qarasa Timur Kapadze mana ro'yxatga olib olib ketdi. Olimpiya terma jamoasiga qo'shib. Men o'ylayman, bizni hozirgi futbolimizda asosiy muammosi mahalliy murabbiylarni umuman imkoniyat bermayotgani. Ya'ni imkoniyat berishga bu ertaga masalan 1-2 yildan keyin otiladi o'q bo'lib, bu ertaga mana shu klubga katta pul keltiradi degan narsa yo'q hech kimda. Hamma o'zini o'rni, o'zini shtabi, o'zi bilan olib kelgan 10-15 ta futbolchini maoshi, uni stabil hayoti uchun jonini jabborga berib, o'sha legionerlar ham bekor ko'payib ketayotgani yo'q. Olayotgan maoshi, oddiy misol, mana Gruziya chempionatida tojikistonlik futbolchilar o'ynashadi. 4ta Gruziya chempionatida tojikistonlik futbolchi o'ynaydi. Men yaqinda maoshini eshitdim ulardan. Shu bir agent yigit bilan gaplashib, tojikistonlik, men ismini ham aytib ketaveraman, Kovatilavpur, juda ko'pchilik taniydi. Mana bizni mahalliy
futbolchilarni ham olib ketyapti mana masalan Nurlo To'xtasinovni Malayziyaga olib borgan yoki Umar Eshmurodovni olib borgan shu odam aytyapti $500-600 maoshga o'ynaydi tojikistonlik futbolchilar lekin Gruziyadan kelayotgan yigitlarga bizga 15+ 20+ hatto 25+ oladiganlari bor ular $800,000 maoshdan kelyapti bu yerga va o'rtadagi o'sha disbalans ko'p juda faktorlar ko'p yaxlit qilib aytadigan bo'lsa hech qaysi murabbiy tavakkal qilib o'z ish o'rnini topshirib o'z ish o'rnini ya'ni o'z ish o'rnini o'rtaga qo'yadida bular yutqizib qo'ysa o'zini ish o'rnini qo'yadi uyini qo'ymaydi mashinasini qo'ymaydi o'tirgan o'rnini qo'yadi o'sha o'rnini tavakkal qilib qo'yayotgani yo'q mana bu eng katta muammo masalan yana bitta futbolchi hozir masalan OKMKda kuzatgan bo'lsangiz Xolmurod Zafar Xolmurodovni o'g'li Azizbek Xolmurodov o'ynayapti gol ham urdi tushib yosh bola shu bola ham necha yil Nasafda akademiyasida yurdi chaqirildi asos tarkibga 3-4 marta tushirildi lekin o'ynay olmadi mana bu yil OKMKga o'tdi shaxsan bu yil ayni damda eng yorqin futbolchi bo'lib turibdi OKMK ham nimaga oldi uni asosiy tarkib futbolchilarini ketqazib yubordi transfer oynasi yopilgunga qadar ulgurmay qoldi jamoaga chaqirdi noiloj oldinga qo'ydi bu aka ketib qolgandan keyin va mana natija beryapti agar noiloj qilinganligini hisobga olmasa superligani birorta jamoasida tinejerga yo'l ochilayotganini man ko'rmayapman hattoki Maksim Shatskiy ham bilsangiz startda Asqarov Ortiqboyev va Muhammad Rasul o'ynadi uchta yosh yigitlar o'ynadi va ular o'sha o'tgan mavsumda o'ynab turgan bolalar Hamraliyev bilan Konor Paxtakordagi Konor o'sha ikkita yigit safga qaytishini kutdida qaytishi bilan shu ikkalasini tushirdi shu ikkita bola tushib ikkita o'yinda yutqizdi ketma ket Paxtakor hatto Paxtakor ham o'zini o'sha o'zi holati ma'lum shunda ham ko'proq o'sha nadejniroq bolalarga ishonyapti aytmoqchi bo'lganim bu kechda biz qiyin bo'ladi endi Abbosga yoki Abduqodirga o'xshab omadi bor yorib chiqa oladigan bolalar bo'lsa bo'ldi bo'lmasam bu yog'iga manimcha qiyin bo'ladi masalan Lazizbek Mirzayev ham hozir ketish arafasida lekin uni ham skautlar o'zi aslida boshqa joyda ko'rib qolishgan yoki Abduqodir Husanovni Argentina bilan o'yinda kuzatgani borishgan u yerda Paz Realni futbolchisimidi bir boshqa argentinalik futbolchini kuzatgani borgan o'zi va buni o'yinini ko'rib buni o'yinida potensial ko'rib musobaqa oxirigacha bu yigitni kuzatib keyin bu bilan kontrakt qilishgan aytmoqchi bo'lganim sistema masalasida superliga masalasida biz ham tez orada manimcha majburiy qilishimiz kerak yoshroq futbolchilarni maydonga tushirishni mana xudo xohlasa o'g'lingiz ham futbolchi bo'lish arafasida bu muammolar hammani kutib turibdi bari tabiiy raqobat bo'lishi kerak deymanmi yo'q bu tabiiy raqobat emasda qanaqa qilib 19 yoshli bola 30 yoshli bu gap bu dard bu misol uchun illat deymizmi bu aslida millatdan kelib chiqadida misol uchun afsuski shunaqa o'sha choyxonada ham anaqa eng kichkina xizmat qiladi keyin o'zbekni kichigi bo'lguncha degan maqollar ham bor bu bor italiyada ham shunaqa deyishadi nimaga yoshda yulduz chiqa olmaydi desa italyan xarakteri ham o'xshab ketadi kavkazliklarga bizga o'xshab ketadi jangari yo'q yoshlar haddan tashqari hurmat qilishi kattalarni dedavshina deydiyu dedavshinani anaqa bizda juda dedavshina demayman yo'q bu qo'shilaman bu narsaga lekin man baribir misol uchun shuncha faktorlar turgan bo'lsa ham juda ko'p yoshlarni chiqib kelishi endi olimpikka ham bog'liq to'g'ri bu yerda olimpik man o'zi boshida olimpik tarafida bo'lganman birga mana shu yerda suhbatlashgan edik birinchi proyekt edi Temur aka siz hamma teskari gapirilganda ham boshqa qilinganda ham ba'zan bir narsani tabiiy yo'l bilan hal qilish bo'lmasa boshqa narsalarni hisobiga tabiiylik keladigan bo'lsa yo'q boshdan chopish kerak degan fikrda edimda to'g'irlab bo'lmaydimi demak haligi anaqani gap bor Rudakiyni gap to'nni kiygan bo'lsang teskari uni yechging yana teskari degan teskari kiygan narsani teskarilik bilan yechiladida boshqa iloji yo'q bizda boshqa variant yo'q demakchi shu yoshlarni chiqishiga qo'ymayaptimi mana shularni hisobiga olimpik qancha odamni ochib tashladi kashf qildi boshqa qildi endi futbol shu jarayondada o'zi man yoshda ham mana shunaqa qovurilib boshqa qilib chiqqani yaxshiroq deb o'ylayman ho'p to'g'ri lekin mana endi natija buni aybga to'nka bo'lmaydida man misol uchun man 2 yildan beri yoki 3 yildan beri nimadan xursandman chempionatimizda oldingi yillarda aslida o'tgan mavsumda eng ko'p durang natija qayd etilgan chempion durang yo'q edi man yoshligimdan durang ko'rmaganman chunki 3 kuch bor edida futboldagi bu yomonroq illat bunda umuman nafaqat hujumchi chiqadi buni misol uchun Odil Ahmedov hozir hujumchilarni muammosini gapirgan ekan man golga kelganda 17-yil Babayan terma jamoa qolib ketishgandan keyin kelgan o'shanda yorilgan paytida o'shanda nima degan misol bitta nimaga Sergeyev bor
boshqa hujumchi yo'q desa, endi chempionatda aksar o'yinlar kelishilgandan keyin adolat ekan shu gap. Kelishilgandan keyin Ahror Inoyatovlar anaqa e'tirozda yozishgan, yo'q milliy chempionatimizda unaqa narsa yo'q deyishgan. Hech kim e'tibor ham qilmagan, lekin adolat ekan kelishilgan o'yinlarning musibati nimada? Hujumchi biladi o'tkazib yuborishini, misol uchun. Xotirjam o'ynaydi. Xotirjam bo'ladi, o'tib ketadi, keyin gol uradimi, keyin ayiq borgandan keyin Eron futbolchisi o'tkazmaydi deydi. Ya'ni tabiiy yo'l bilan hujumchi bo'lmaganligi uchun, tabiiy yo'l bilan raqamlari shakllanmaganligi uchun Bamiyoda qiynaladi deydi. Bu bundan ko'ra bamba yo'l tabiiyroq deb baribir. Misol uchun kim yosh chiqsa ham, boshqa chiqsa ham, u pishib anaqa bo'lib chiqadi. Abbos bo'lib chiqadi misol uchun. Yo'q, menda unga qarama qarshi fikr bor edi, mana oddiy misol, so'nggi yo'q, hammani yoshda qilib yubor bo'lmaydi demoqchiman. Bu narsa to'g'ri. Men misol Bunyodkor Bab Abramov paytida bu oxirgi yillikdagi eng zo'r bunyodkor o'sha. Majburlikdan bo'lgan o'sha. Bolalarni o'ynatib, bolalarni o'yinlarni oylik yo'q, boshqa yo'q, ikkinchi o'rinda qo'yadimi? Taxta bo'lar edi. Bir narsa aytib ketdik. Nechta bola kashf qilindi? Jasur Jaloliddinovni kashf qilgan o'sa Abramov bo'ladi. O'shanda Jasur hali juda yosh yigit, men u payt stadionimizda ishlayman, hali bunaqa media O'zbekistonda ham rivojlanmagan. Bir kimlardan amallab nomerini topib Jasurga chiqdik. U hali maktabni bitirgan bola, endi fikrlash ham kichkinada, endi biz yosh kattaroq futbolchilar bilan gaplashganmiz. Biz ham maktabda o'qiganmiz. O'zi kuchli odamni o'qirganda sizlar maktabingizda bir qarasa boshqalar ham chiqsa kerak. Savol beryapman. Bunyodkorga aloqasi bor. Tamam. Savol beryapman. Yosh bolalarchi javob beryapti. Endi savol shunday iborat bo'lyapti. Vadim Abramovni. Masalan, jarima zarbalaridan gol urishni boshladingiz. Yo'q, 16-17 yosh paytida tushardi. Uzoqdan tepadi. Sizga nimadir deydimi? Masalan, qanaqadir ko'rsatma beradimi? Ha, beradi. Qanaqa ko'rsatma beradi? Sen zo'r tepasan. Tepsang gol bo'ladi. Men javob beraman. Sen mana keyin mashg'ulotga olib keladi deb tep deydi. Maratada darvozabonga ko'zini siqib qo'yadi. Men endi tushunmayman, darvozabonga qarab qo'yadi. Mashg'ulotda raza tepaman, gol bo'ladi. O'yinga chiqaman, tepsam uchib ketadi, tursam yo, hozir bo'ladi. O'sha hozir bo'ladi bilan mana shu zarbalarimni shakllantirdim. Yosh paytida aytib berayotgan gapi. Yoki masalan, o'sha juda ko'plab yosh yigitlar chiqib kelgan o'sha avlod. Va baribir bundan bugun O'zbekiston terma jamoasi bo'lmasa ham, Olimpiya terma jamoasi yutdi-ku, biz bitta liderlik bo'lib qoldik. Mayli suniydir, mayli noilojlidir. Men aytmoqchi bo'lganim, oddiy misol 19-18 yoshli akademiyadan chiqib kelayotgan bolani jismoniy holati 30 yoshli Serbiyadan kelayotgan futbolchining jismoniy holati bilan tenglasha olmaydi baribir. Uni o'yin tajribasi, katta o'yinlar nakalini ko'rgani bu bola bilan tenglasha olmaydi. Masalan, hamma ham Zafar Murod emas-da. O'zi Zafar Murod to'g'rida boshqa yoshroq futbolchi bo'lganini bilmadim. Menimcha butsasini nima qilib yuborarmidi, umuman ketib qolarmidi O'zbekistondan. Chunki men u yigit bilan gaplashganimda u bitta narsalarni ko'rsatdi, uni ko'rib men masalan yig'ishtirib olgan bo'lardim. O'zini nima qilib qo'yardi. Ha, butsam. Buncha xeytdan keyin. Voy, Otabekani gaplashtirdik u bilan. Otabekani aytib yuborgan gaplari sharqdagi. Otabek bilan suhbatlashganda ham sovuqqon gaplashgandi. Qarang, Otabek yozgan, "Mani Alloh rozi bo'lsin, kechirib qo'yinsa." "Ha, kechirdim, aka, hammasi yo'q." "Xo'p" degan. "Bo'l. Xo'p" degan. "Ha, kechirdim ham yo'q etdi. Alloh rozi kechirib qo'yinsa, xo'p" degan. O'zi xarakter jihatdan. Aytmoqchi bo'lganim, agar bu kechmani oddiy misolni Bunyodkorda yana o'zgarish bo'ldi. Murabbiy keldi, o'z bilan 5 ta legioner olib keldi. Va bu uyatku, O'zbekistondagi yagona 2 yulduzli akademiya. Bu Osiyoda o'zi juda kam sonli akademiya. Yana har bitta yoshda 2tadan 3tadan jamoasi bor. O'zbekistondagi eng kuchli murabbiylar ishlaydi u yoqda. Yoshlar murabbiylari, eng kuchlilari ishlaydi. Va 5 ta legioner. Va eng qizig'i, ularni birortasi bir joyda natija qilmagan. Bittasi 1 yil futbol o'ynamagan, ikkinchisi 6 oy futbol o'ynamagan. Bu uyatku. Bilsangiz, U20 terma jamoasini keyin Olimpiya terma jamoasiga ham o'tdi. Qanot himoyachisi bor. Hozir ismini eslab aytaman bu yerda. Men ismini aytmay qo'ya qolay, o'shani to'g'riroq bo'ladi. Men o'yinni stadiondan ko'ryapman. Endi Jalolxon biz bilan birga ishlaydigan ukamiz. U pastdan ko'ryapti kamerada. Ana legioner to'pni to'xtatyapti-ku. Nargisiga boshqa bir futbolchi oshirayotgan xato qilayotganda o'sha 21 yoshli bola borib e'tiroz bildiryapti unga. Nima qilyapsan? Qayerga tepyapsan? Nima qilyapsan? Bitta vaziyat bo'lyapti, to'pni oldirib qo'ysa, qo'lini siltab tashlayapti. Bu mana shu holat bu futbolimizning bugungi fojiyasi. Gap, mana siz o'zingiz ham yozdingiz-ku, darvozabonlar masalasida. Bizda qaysi super klubni 2 ta darvozaboni bor hozir? Hech kimni. Endi Neftchi olib tashladi Volodyani qilgan ishidan keyin, Vladimir Nazarovni o'sha u shohga emas, bu shohga qo'nib qilgan ishidan keyin majbur bo'ldi Haus olib tashlashga. Lekin O'tkir Yusupovga ham e'tibor qaratsangiz, Abduvoh Ne'matovga ham e'tibor qaratsangiz, konkurentsiya yo'q hech qaysi birida. Chunki orqadan kelayotgan kuchni hech kim his qilmayapti. Masalan, Nasafni ham bu yilga qilgan transferlari o'ziga minusga ishlab ketishi mumkin.
o'sha o'tgan yilgi masalan Chavesni kelgani, uni maoshini qo'rqinchli ekanligini eshitgan mahalliy futbolchilarni soch tikki bo'lib ketib qolgan o'ynayotgan. Balans buzilgan chiqdi. Ha, o'sha balansni menimcha bugun men yaqinda bir futbolchi bilan suhbatlashganda ismini aytmayman. Menga zo'r savol berdi. Futbolni yaxshi tushunadigan O'zbekistondagi yani murabbiy sifatida. Ani uni administratorligi, futbolchini olib kelishi, maoshi ularni chetga surdi. Futbolni o'zi tushunadigan 3 ta murabbiy bormi Superligada? Agar men shu savolni sizga bersam, kim bilan aytgan bo'lardingiz? Men xuddi shu savolni boyagi mutaxassisdan so'radim. Faqat haligi eski murabbiylarni emas, endi misol uchun Ro'zixul Berdiyev, Qosimov, Babaya, baribir uzoq yillik terma jamoada ham murabbiy bo'lgan insonlar-ku. Shuning uchun baribir boshqa faktorlar ham rolga chiqadi-da. Men taktikani chetga surib qo'yamiz-da. Umumiy bar futbolda faqatgina taktika emas, yoki futbolda faqatgina uslublar emas-ku. O'sha tomondan bularni chetga suramiz-da, mana shu chiqib kelayotgan keyingi playerda, keyingi avlodda murabbiylar bormisan? Bor, bor dedi. Keyin kim misol uchun desam, misol uchun Kapadze. Bo'ldi. Kapadze, Kapadze. Men aytdim, Kapadze, Kapadze dedim. Shunaqa men hayron bo'ldim, hozir kim aytasiz deb o'yladim dedim. Menda ham o'zi shu fikr. Chunki bitta zo'r gap bo'ldi-da o'sha suhbatlashganimizda. Men Brightonga qiziqaman dedim. Desam, bu odam ham Brightonga rosa qiziqar ekan. Ketdi endi Brighton shunoslik bo'ldi. Masalan Pep Guardiola o'sha Dzerbini anaqa degan. Eng to'g'ri chiqadi himoyadan degan. Dunyoda eng zo'r chiqadigan jamoaga. Ko'p ehtimol mendan keyin shuni olinglar deb ham qo'ygan. Xo'sh, talashib yotishibdi. Uni kallasi buzilib qoldi, Brighton o'yinlari yomon bo'lib ketdi, bar murabbiyga ta'sir qiladi. Bu boshqa masala, bu endi tashqaridagi narsada. Keyin shuni gaplashib bo'lganimizdan keyin, hozir men Brightonga qiziqaman, Brighton bo'lsan-ku dedansa, bizam murabbiylar Brightonni bilmaydi. Men aytdimki, qanaqasi Brightonni bilmasligi mumkin. Noni yo'q dedim. Men misol mening nonim emas. Bir Brightonni bilishim, juda Brighton darajasiga kirib ketishim meni nonim deb hisoblamayman dedim. Chunki men suvni yuzasida yuribam, bemalol o'zim mana ham qilib yurishim mumkin dedim. YouTube'da hisob etib, bir ikkita original fikrlar berib turib, shu o'rinda bitta narsa aytib o'tib ketay. Temur aka Kapadze suhbatga keldilar. Suhbat boshlanganda, men sendan xafaman dedim. Nimaga dedim? Mana shu o'zbekcha futbolda rosa tanqid qilding meni bolalarimni. Sen o'zi o'sha tanqidingni keltirib bera olasanmi? Men endi u yerda nimani tanqid qilganman? Olimpikni qanotdan yorib kiryapti-ku Olimpik. Qanotdan yorib kirgandan keyin hujumni so'nggi fazasi yo'q deganman. Shu gapni aytganman. Sen menga mashina gapni aytding, intervyu tugadi, keyin bu yoqqa keldim. Temur aka bilan kechqurun soat 11 midi o'tirdi, mehmonxonaga kirdik, yonimizdagi xonaga noutbukini oldi. 1.5 soat teoriya o'tib berdi menga. Bu yoqqa kel, mana qara. Mana kiryapti, ko'ryapsanmi? Andijon bilan o'yin. Aynan Andijonga yutqazib qo'ygan edi o'zida. O'sha o'yinni. Mana narezkalar bor. Mana kam kadr. Sen nima variant berasan hozir bunga? Nima variant berasan? Xo'p, men bu variantni beraman deyapman. Endi u yerdan dushmanlashish yo jahl emas. U yerda ana aka-ukani suhbat ketyapti-da. Men Superligani juda ko'plab murabbiylar bilan tanishman, juda ko'plab murabbiylarni kuzataman, suhbatlashaman. Lekin bunaqasi unikumda o'tirib, mana shu yerda 1.5 soat o'tirib tahlil qildik Andijon bilan o'yinni. To'g'risini aytaymi? 1 soatda uje zerikishni ham boshladim. Tushuntiryapman. Yo'q, sen tushunmayapsan. Tur o'rningdan, bu yoqqa kel, qara, mana stolingni bundoq qo'y. Andijondan o'tkazib yuborilgan gol bor-a? Buni qadr qo'ydilar, tahlil qil, kim xato qildi? O'tirib, bunaqasiga ko'raman, bunaqasiga ko'raman, o'zim bilganimcha mashinada shunaqa bo'ldi desam, 30%ini topdi, yana 70% bor bu yerda, qara yaxshilab. Qidir. Menga shu yerda 1.5 soat kelib dars o'tib ketdi. Men nima demoqchiman? Bunaqa futbolni yana bitta narsa, mayli yutqizganimizda gapirding. Xo'p, mana men o'yinni yutdik. Mana senga ikkinchi o'yinlar eskasini ochyapti. Mana bu izohlar, mana buni qilib, uni maqtaganman. Uni bunaqa deganman. Ertaga o'taylik dedi. Ertaga o'taylik uni. Bugun uyga boraylik deb. Desam, shunaqasilar-da, mana shunaqasilar-da. Noutbukni yoptir. Endi mana buni ko'r. Endi qog'ozida chizmalar bor. Eng qizig'i men so'rayapman. Endi bu adabiyotlarni kimdan olasiz? Ya'ni bu qo'llanma. Juda oddiy, internet. Juda mana shu narsani qiladigan o'yin ko'radi. Siz aytdingiz-ku, Brightonni ko'rmaydi, deyapsiz-ku. Men shunga qo'shilaman. 90% murabbiy bizni umuman futbol ko'rmaydi. Men bunga 100% qo'shilaman. Buni biz murabbiylarimiz xafa bo'lsa ham aytaman. Bahonasi ham bor, sport kanali bermayapti deydi. Nega apoyla bermayapti? Mana hozir hamma sanasa Temur Kapadzedan u yoqqa o'ta olmasligining sababi ham shu.
Chunki Temur Kapadzedan boshqa hech kim bunaqa tur Temur aka aytdi, mana tugadi, narsalarini yig'ishtirdi, pastga tushdik, gaplashib turibmiz, turib-turib ancha gaplashdik, intervyu ham qolmadi, o'yinlar qolmadi. Mana tugagandan keyin mana shunaqada, mana hozir mana telefonni qaradi, turmush o'rtoqlaridan nechtadir o'tkazib yuborgan qo'ng'iroq, o'g'illaridan qo'ng'iroq, shunaqada, mana shu futbol mani umrimni yeyapti, bo'pti, uyga boring deb ketdilar. Ya'ni futbol bilan yashaydigan murabbiy kam, kam. Masalan bizni murabbiylarimiz uni sababi borda yillar davomidagi futboldan tashqaridagi narsalar bilan ovora bo'lib qolish. Futbol bo'lmaganda undan muhimroq narsalar bo'lgan. Ha, o'sha menejerlik, boshqa narsalar, futbolchilar bilan agent bo'lish hammada har xil sabablar bo'lgan va shuni ichida futbol bilan yutishga imkon bo'lmagan. Rostdan futbol bilan yut bo'lmagan. Chiqib futbol o'ynab yutib bo'lmagan. Hakamlar tomoni turibdi, bu tomonda nargila turibdi, ikkinchi total turibdi. Himoyachi turibdi bu yerda, bitta darvozabonni xatosi turibdi. O'zi bilan ham gaplashishi mumkin futbolchilar bilan. Mana shu narsalardan keyin oxiri menimcha futbol bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar ham sekin yig'ishtirganda futbol atrofi bilan shug'ullanmasam bo'lmas ekan. Oldin futbol atrofini bilib olishim kerak, siyosatini, o'zi nima qilib, nima qilsa bo'ladi. Shungacha olib kelib qo'yishganda. Mana shuning uchun ham hozirgi bir-birlar o'sha davrdan yaxshiroq deyman. Mayli, juda ko'p muammolari bilan, juda ko'p futbolchilarni ochilmasligi bilan, lekin shu bir-birlar ham bu ne'matda hozir. Mana durang natijalar ham. Haqiqatan hozir mana siz aytgan faktor masalasida, mana bu yil yakunida aytganingizdek, Samvel Babayanni ko'p tanqid qilishdi o'yin uslubini. Mana masalan, men o'zim ham juda ko'p tanqid qildim. Juda zerikarli, futbol hech narsa o'zgarmagan, lekin mavsum tugagandan keyin O'tkir Yusupov Neftchi bilan kontrakt tuzish arafasida edi. Jamshid Iskandarov kech arafasida edi. Abror Ismoilov Rossiyaning qaysidir jamoasi bilan kelishib qo'ygan edi. Ya'ni Navbahor deyarli tarqab ketish oldida turdi, ya'ni 4 oylik qarz turdi jamoani. Va shu yerda Samvel Babayan o'rtaga tushib, bitta Jaloliddin Masharifni olib kela olmadi. Uni Qatarda o'sha Navbahor bilan kelishib bo'lgan joyida Jalolning bitta gapi bor edi. Agar menga chetdan yaxshi taklif bo'lmasa, mana shu kun davomida bo'ldi, men Navbahorga boraman. Shu darajada seleksiya qildiki, ya'ni puli yo'q paytida. Boshqa tomonlari ham bor, siz aytgandek futbolni. Lekin agar faqat futbol haqida gaplashadigan bo'lsak, bu yerda shu Kapadze bo'lib qoladi. Ya'ni 10 yildan keyin nima bo'ladi bilmadim. Masalan, e'tibor bering, Mirjalolga Qosimov, Samvel Babayan, Vadim Abramov chiqib kelsa bo'ladi. Men o'zi shu narsada bizda raqobat yo'qligidanda, misol uchun Messi nima uchun zo'r bo'lib ketdi, Ronaldo nima uchun zo'r bo'lib ketdi? Qarama-qarshi tomonida nargisi turgan uchunda. Nima uchun Maradona oxir narkoman bo'lib ketilsa, Maradonani Ronaldosi bo'lmagan deyishadi-ku. Ya'ni raqobat bo'lish kerak-da. O'shaning uchun ham men Temurga qanaqadir raqobat chiqishini tilagan bo'lardim, istagan bo'lardim. O'zi uchun ham yaxshi-da. Albatta. Ana kuni Utkin haqida kartava etuvdi, hali o'lmasdan oldim. Utkinning fojiasi Utkinning davrida unga raqobatchi yo'q. Yo'q, o'ziga raqobatchi yetishtirmadi dedi. Lekin mana ma'lum bo'layaptiki, mana shuncha podkastlar, shuncha videolar bo'lib turibdi, Utkin rosa harakat qilgan. Va o'zini maslahatlarida ham shu narsalar bo'lgan o'z ichida. Agar talantli odam hech qachon to'xtamaslik kerak, beraverish kerak degan. Sababi o'ziga kerak bo'ladi degan. Talantli odam bitta o'zi bo'lib qoladigan bo'lsa, jamiyatda qiyin bo'ladi degan. Murabbiyligiga bog'liq narsada. Musa Abramovdagi fojia ham shunda o'zi aslida. Abramov misol uchun chiqib kelgan paytida rostdan chiroyli futbol bo'lgan. Endi buni tan olish kerak. O'sha Osiyo chempionatidagi o'zini qurgan futbol zamon bilan ham nafas bo'lgan o'sha payt Naryoda Tiki Taka, Ajax, Barsa bo'lib chiqib kelayotgan paytda shu narsani qilgan deyarli va oltin avloddan bo'lgan. Oltin avloddan men haligi so'roqli masalada oltin avlod taktikadan ham chiqib kelgan bo'lishi mumkin-da bo'ladi-ku. O'sha ochilib, mazza qilib murabbiyni ham anaqalar bo'ladi. Tegishli joylar bo'ladi. Shu bo'ldi-da, xuddi shu davrda Naryoda jahonda Gvardiola chiqdi, to'g'rimi? Gvardiola 10 yildan keyin misol uchun Germaniyaga borib turib, pressing ilmini o'rganib turib, Manchester Cityda chiqqan zamonaviy ilmlarni qo'shib-qo'shib, tezlik qo'shib o'yinini Manchester Cityni gigant jamoaga aylantiryaptida va uslublarni hammasini hurmat qilib, hammasidan olib turib, gibrid qilib bir narsa qilib turibdi va xuddi shu naqaroq, kichkinaroq varianti O'zbekistonda Abramov degan bo'lsa, 10 yildan beri kelyaptida. Birinchi qilgan ishi Odil Ahmedovni yana oxirgi himoyachi o'sha nostalgiy bilan ishlashni boshladi-da. Bu nimadan desa, 10 yil unga mana shu futbol nuqtai nazaridan, haligi futbol ichi taktika tomonidan unga raqobatchi yo'qligida. Boya aytildi-yu, darvozabonlar nima uchun xotirjam? U orqasidan kelayotgan futbolchi yo'qligi. Nima futbolchilarimiz zo'r o'ynayapti? Hammasida o'rinbosarlardan, yoshlardan taqillab turgan bolalar bor.
17 yoshlilar, 20 yoshlilarni taqillatib turibdi, 20 yoshlilar tepadigilarni 23, bularni shunaqa bo'lib turibdi-ku hozir. Hamma joyda bor. Nimaga men bo'linmaydi degan yosh futbolchi ham ayta olishadi-da. Shunga bizda o'sha shu yillarda raqobat bardosh murabbiylarni yetishtirmagan ham futbolimizning fojiasi bu. O'shalarni natijasida hozir bo'layotgan ishda. Hali yo'qotilgan avlod deymiz-ku. Endi bundan keyin bo'lar, shu agar yaqin orada masalan chiqmasa Kapadzega munosib raqobatchi boshqa u o'zi qilish kerak, o'zi harakat qilish kerak ko'proq o'zini qutqarib qolish uchun. U ham bir kun emas, bir kun baribir his qiladim, men tengsizligini va to'xtab qolish ehtimoli bor. Timur akaga va uning jamoasiga. Masalan, men sharhlovchilikdagi o'ziga yarasha maktabda ham baribir bor-ku, masalan, teng istalgan bir avlodda ikkita vakilni tengini qo'ya olasizlar-da hozir. Shu plusda o'zi. Ikkita tomon hammaga ham plus bo'ladi. Masalan, chiqib kelayotgan avlodga bunday qarayman, konkurensiya zo'r hozirgi kunda. Va suhbatlashganda ham boshqada ham oldingi paytga qaraganda juda ko'p o'sishdan ko'raman. Nimaning hisobiga? Sababi eng tepasida, endi bu g'alat maqtanish deb qoladi-yu, bitta emas ikkita odam bo'lganligi. Ikkita odam da baribir men do'stona munosabat bo'lsa ham yaxshi raqobat bo'ladi-da odamda. Sog'lom raqobat. O'sha ikkita odamga ham kerak. Messi Ronaldoga bir-biri kerak bo'lganda haligi pi kino bor-ku. O'shani ko'p misol keltirishadi-yu. Yo'lbars oxirida o'rmonga kirib ketgan paytda u o'rtog'im menga qarash kerak edi deydi-yu. Keyin tushunib qoldim, uni vazifasi u menga o'rtoq bo'lmagan. U meni shu qirg'oqqa olib chiqishim uchun, salomat saqlashim uchun, meni harakat qilishim uchun yordam bergan. Vaqt o'tkizgan, kurash taklif qilgan boshqa qilgan. Shuda hammani o'zini pisi bor-da hayotda. Albatta. Timur Kapadzega esa Olimpiya terma jamoasi bilan Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritishni tilab qolamiz. Shu bilan podkastimizni birinchi sonini o'z yakuniga 7 deb e'lon qilsak bo'ladi. Mazaq suhbatlashdik, hech narsa qolib ketmadi. O'zingiz anaqa o'xshab turib, Kapadzega o'xshab turib, menda ham telefonlar bo'ldi. Bo'ldi, futbolga ajratilgan vaqtimiz tugadi buguncha. Keyingi podkastda kimni ko'rishni istaysiz? Albatta yozib qoldiring. Harulaka ustoz, rahmat, tashakkur. Tashrif uchun tashakkur. So'nggi so'z o'rnida yaxshi chaqirib tursanglar kelamiz, shu boshqa. Joni sog' bo'lsin. Rahmat katta. Ancha ma'lumotlar ham oldim, nafaqat o'zim. Bu yerda ko'p qolib ketdi ham hali ham. Xudo xohlasa, Superliga avjiga chiqqanda yana bir suhbatlashamiz.